Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Mana tungi Brooklyn politsiyasi va menimcha emergency. Emergency degani tez yurar mashinalar mana. Politsiya. Ham politsiya ham nima? Polis car i emergency. Buranda jinoyat yuz berganga o'xshaydi do'stlar. Bizga nima farqi bor va bilmaymiz nima bo'lgan. Hozir vaqtim ham yo'q. Men sizlarga etimologiyadan so'zlayman. Chunki bugun menga savol berishibdi. Halol, harom, bir narsalarda etimologiyasini. Aynan qabristonni ko'rsatganim uchun do'zax, jannat degan so'zlar etimologiyasini chiqaramiz do'stlar. Unda boshladik. Sizlar bilan hozir yurib boshlaymiz. Men hozir nimani telefonni o'rnatib olaman va yurishda davom etaman do'stlarim. Mana xitoycha ham yozilgan. Xolagan tillaringda, xolagan nimada o'qishlaring mumkin. O'zlarini hattoki juutlarni ham, xitoyliklardan, yaponlardan, koreyslarni ham o'zlarini nimalari bu? Nima desam bo'ladi? O'zlarining tilida gazetalari, mashinalari, tez yordamlari, maktablari, hamma narsa bor. Ya'ni musulmonlar o'zini din o'qitadigan nimalari, ayniqsa juvutlariga juda ham. Ular bolalarini maxsus diniy maktabda o'qitadi. Juda ham qiziq. Men o'sha halol, harom so'zlarni etimologiyani chiqaring dedi. O'sha qabristonni ko'rsatganimda kimdir yozdi. Hozir familiyani topsam o'qib beraman. O'zlari agar ko'rayotgan bo'lsa, o'zini aytishi ham mumkin. Mana ispanishlarda ovqat nimasi? Hozir ko'rsataman. Mana ko'chalarda, xaladelik mashinalarda, avtobuslarda odamlar ishdan qaytayotganda mana cheeseburger. Mana bunaqa ovqatlar nimalar. Ketdim, dalish ketdim. Mana bank ichim. Banklar ichi mana bunaqa ko'rinib turadi ko'chadan. Banklarni ichi ko'rinib turadi mana. Soat eshik ochib bo'ladi, kirib pul olishingiz mumkin nimada bankomatda, lekin ichkarida pulni kunduzi bo'ladi. Mana gap qayerda. Yoqib olayki. Ha, svet yoqmi?
Bunların bunlar ham Svetlerde ekonom kılıçtı başladı. Krizis Amerika'da ham. Svetler, elektri, onamlar da nimelerde hiç kaydı ölçmeydi. Ama lekin köçedeki artışı çıralar bana hıra nimege kiyen. Ano, ciddiyem yoruk nimesi var da. Yukarı zorluluk veriydiğen rejimi var. Ah, namı gibi de yanıp duradığın rejimi de. Kuryaslar mı? Amerika'm 75 yıllık krizis nimesi. Hani finansı ve yanına kabar ki sökül. Yani daire, oşa tükedi oşu. Oşa pullar piçat kılışı aynen şükülen bağlı. İnflasyon, Amerika'da inflasyon başlandı dostlarım. Lekin Uzbekistan'da cüdeyem tez inflasyon. Bunlar da yani ofisyal 5% çıktı, hiç kaçan 5% olmayacak. Mesela bir yılda 100 somlik, 100 dolarga 5 dolar narx qo'yilgan da boshqan yil davomida. Bu ofitsial, balki bundan ko'proq yoki boshqacharoq bo'lishi ham mumkin, taxminan shunaqa. Lekin O'zbekistonda yiliga 500 so'mga 5 so'm qo'shilgan, yo'q, tez oshib ketyapti. Nihoyatda tez ko'tarildi. Mana gap qayerda. Ya'ni do'stlarim, finansiy moliya krizisi uje allaqachon nimasi boshlangan. Bu prosta buni qilish kerak edi. Ya'ni mana pandemiya bu xona xolos o'zi shunga yipishib qolgan edi. Haliga o'zini nimalari bor, davrlari bor. Ular juda ham yaxshi biladi qachon qilish kerakligini. Qachon pandemiya bo'lish kerak va qachon krizis boshlanishi kerak mana gapiryapman. Juda katta dunyo o'zgarish arafasida shu boshlangan. Prosta bu nima pandemiya shu narsani odamlar sal chalg'itish uchun. Aslida bu ham hammasi birga keladi. Hozir men bitta kofe sotib olay. Chunki kofe bilan ichaman hali Balzak o'xshab. Onarida de Balzak, onarida Balzak. Balzak ham kechasi uxlamasdan kofe ichib, asarlarni yozgan. Bizda endi hozir etimologiya bo'yicha, hozir kallada hech narsa yo'q. Bum-bum men hozir. So'rasalar hech narsa bilmayman. Alifni ham bilmayman. Lekin sekin kelishi mumkin-da, antenna ishlashni boshlash mumkin. Tashqaridan keladi, ichkaridan emas do'stlar. Antennani tozalab, nech chiqarsangiz ham ilgan telefonlarda antennasi chiqmasdi-ku. Keyin antenna chiqqandan keyin radiomda tiniq aytishni boshladim, eslaydim. Xuddi shu gap. Men hozir bitta kofe olaman. $1 bitta kofe sotib olaman. Kofe sotib olay. Telefonim ham turaveradi, hech kimga tegmaydi. Ana ok qo'ylaylikda qalaysan desam surviving deyapti. Ya'ni xudoga shukr deganda jonim saqlayapman. Tirikchilik o'tyapti degan ma'noda aytyapti. Surviving degani endi haligi o'lib qolmaslik. Men aytdimki, it's time to survive dedim. Hozir jivoy qolish, dunyo o'zgaryapti dedim. Yaxshi bu yerdan ketay endi. Boshqa joyga ketay ham ketamiz endi do'stlarim.
bitta joydan qilaversam ham odamlar uchun zerikarli bo'lardi do'stlar. Men boshqa joyga ketardim. Kimdir menga aytdi, juda ham seriozli narsalarni olib chiqyapsiz dedi. Mana rivojlanmaslik formulasi. Uni rivojlanish formulasi u qanday o'tish? Juda ham nimali mantiqli real muammolarni, real yechimlarni olib chiqyapsiz, lekin siz boshqa narsalarga aralashtiryapsiz. Masalan, uchun bozorni ko'rsatyapsiz, magazinni ko'rsatyapsiz. Deyapti-da, mana hozir o'tib ketdim, mashina shoshilyapti. Meni yo'lim emas, shoshmanglar. Aralashtirib yuborasiz deyapti. Misol uchun bozorda mahsulotlarni ko'rsatyapti, magazinlar ko'rsatyapti, lekin seriozli narsalarni olib chiqyapti deyapti. Endi do'stim, gapingizda jon bor, juda ham jon bor. Ha, tushunyapman, men galstuk taqib, kabinetda normalni, seriozli olib borishim kerak, hali formal deyapti. Lekin odamlar, masalan, birpas to'xtab qolsam, yuring, ko'raylik shaharni. Kunduzgi Brooklyn, kechqurungi Brooklyn. Magazinlarni ko'rsatdingiz, har xil ularni qiziqish har xil, ba'zilar bu chuqurlashgan yo'q hali. Muammolarga kirishgan yo'q, hatto etimologiyaga ham kirishgan yo'q. O'shalarni ham kirgizmoqchimanda, sekin shakldan mazmunga o'tkazmoqchiman. Masalan, sizga o'xshagan tushunadigan eng muhim muammolar hozirgi siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy muammolarni hal qilish kerakligini undan ham kam edi. Etimologiyaga tushunayotganlar ham shunaqa. Masalan, men ataylab so'rovnoma qildim. Nima temalarni olib chiqishimni xohlaysizlar? Tilshunoslik, poeziya, falsafa, etimologiya, anaqa, iqtisodiyot, siyosat, hamma narsalarni yozsam, hammasiga taxminan teng odamlar belgiladi. Biri uni belgiladi, biri boshqasi, tushunarli. Demak, aralash intereslar, ya'ni manfaatlar, qiziqishlar har xil turli tuman. O'shaning uchun men har xil joylardan, har xil holatlarni va turli mashina qarama-qarshi yo'ldan yurish mumkin emas. Mening xatoim. Bo'laymi? Lekin mana bu yerda trotuarda ikkita nima mana couple dedi. Ya'ni juftlik ketyapti. Aloq bermay degan edi. Demak do'stlar. Demak do'stlar. Kofeni mana bunaqa joylardan ham olish mumkin. Prosta shundan shu kofesi qandaydir menga ma'qulroq. Kofelardan har joyi bor. Mo'sh suv boshqachadir. Mo'sh kofesi arabski kofemi yoki turetski kofemi, brazilski kofemi so'ramaganman. Lekin bular haligi nima bor-ku? Maydalanmagan kofe. Natural kofedan haligi filtrlab qaynatadi, damlaydi. Mana mana shu yerda ham bor grillda. Mana bu yerda grillda tayyor sendvichlar, hamma narsa, kofe ham bor. Balkim olib ko'rarman, bularga ham yaxshidir. Dalshi mana bu yerga kelaylik. Mana Xitoy bolamni yevropalik qiz bir-birini sevib yuribdi. Maktabda sevishib qolgan bo'lsa kerak. Bir-birini xarakter to'g'riga farqi yo'q Amerikada. O'yinchoq yuraveradi mashina qilish. Lekin do'stlarim, nimani gaplashamiz endi? Etimologiya. Ha, haligi javob berib qo'ying. Nima uchun men? A
Nima uchun men shunaqa nima qildim? Tushunarli. Demak, har xil sohaga, har xil yo'nalishga qiziqishlar bor. Birinchidan. Ikkinchidan men har doim aytaman, men hech kimni majburlamayman, ishontirmayman. Men yechimimni asoslayman. Ya'ni ratsional yechim beraman. Faras qiling, galstuk taqqan, juda salobatli ko'rilgan akademik darajasidagilar bir masalani yechilmayapti doskalarda, konferensiyalarda. Bitta yaxshi bir devona sifat matematika o'qituvchisi bitta cho'pak bilan yechib qo'ydi yerga chizib. Tushunarlimi? Qaysi sizlar uchun kerak? Albatta u yechim kerak-da, mazmun kerak, mohiyat kerak. U qolgani o'zi shum, ya'ni shakl xolos. Tushunarlimi? Men hatto aytdim ilmiy konferensiyalar ham Это asosan olimlarni tusovkasi. Hamma biladi, bir-birining ishini biladi. Qay darajadaligini shunda internetda o'qib olaveraman. Unda konferensiya nima kerak? Konferensiyada prosta tusovka, bir-birining gapirib choy ichadi, kofe ichadi, aylanishadi, bir-biriga hazil qiladi, shunaqa. Unda chiqib zaklat qilganda nima qiladi? O'shanga o'xshagan narsalar. Qisqasi, yechim aniq. Sizlar yaxshilab chuqur o'rgansalar meni maqolalarimni. Bu yechim juda ham oson va oddiy. U muammo ham juda ham oddiy. Korrupsionerlarning muammosi ham juda ham oddiy. Hatto prezident hozirgi holati ham juda ham oddiy, yechim oddiy. Nima uchun bunaqa pozitsiyada turibsiz? Juda ham oddiy. Oddiy odamlar ham bilyapti hatto. Davay etimologiyaga sekin o'taylik bo'lmasa. Demak, nimani aytmoqchi edik? Endi o'ldi tushuntirdim, go'rdi tushuntirdim. Men oldin videolarimni ko'ringlar, qabrni tushuntirdim. Endi hali inglizchasi grave, nima, grave deb tushuntirganman. Yana nima tushuntirganman? Kafan, coffin dedi. Kafan, coffin bitta ma'nosi. Yana nima tushuntirdim? Demak, o'sha qabr, o'sha kres bilan bir xil. Kres o'sha daraxt, demak, yurmaydi. Qabr a harakat, q uni qotishi, ya'ni harakatdan qotish, to'xtash. Qabr o'sha bilan birlashish, tamomlasi. O'shani kres qo'yadi. Qabr o'sha kres degani, tamomlasi. Uni haligi irograf bilan belgilasangiz, kres rasmini chizasiz. Agar simvol bilan yozsangiz, to'rtta harf q a b r yozasiz. Demak, endi halolni men tushuntirdim. Bittasi halol harom deyding debdi. Hal de, ha qo'lku o'zi. Ha deb ko'tarasiz-ku nimadan olinganini men tushuntirganman. Al ol bu olish misol uchun alla joylashgan-ku. Demak, agar ha a bo'lsa, unda alohida ha bilan a yozsangiz, qo'lda harakati bo'ladi. La joylash bo'ladi. Demak, ikkita odam qo'lini bitta joyda joylashtirsa, qo'llarini ha a l joylashgan joy al o'sha kelib to'xtashdi. Hatto e ketib turib l joylash el dedim-ku. Agar u inkor bo'lsa k bo'ladi, kel bo'ladi dedim-ku. Endi qarang, hal bo'lsa, demak, ikkita odam qo'lini nima qilib kelishgan bo'lsa, qo'lini ilgari odamlar gapirmaganda oxirgi nimasi bitta tochkada nima qilgan? Qo'li nima qilgan? O'sha hal bo'lgan, ya'ni kelishilgan misolchun, mo'jiz qabilalar kelishganmi? Sen bu yerdan olaysan, men bu yerdan olayman deb. Demak, kelishilgan narsani olishi bu halol ekan. Misol uchun qabila boshi aytganmi, misol uchun hamma shuncha suv olish kerak deganmi, shuncha go'sht olish kerak yoki masalan bir haftada bitta masalan kiyga ulash kerak deganmi, shu territoriyasidan qanaqadir bir kelishilgan nima hal u, hal bo'lgan, oldindan hal bo'lgan narsa. O'sha narsani ega bo'lish, olish halol bo'lgan, tushunarlimi? Endi bu aynan diniy emas aslida kelib chiqishi, chunki o'sha dingacha ham til bo'lgan-ku, to'g'rimi? O'sha dinda so'zlar orqali ifodalangan, kitobda ham odamlarning ma'ruzasi ham. Demak, o'zi kelib chiqish halol hal bo'lgan narsa, ya'ni kelishilgan, buyurilgan narsaga ega bo'lish halol ekan, tushunarlimi? Endi harom degani, har degani ha qo'lku yana. Ar bu davomiylik. Misol uchun qator davom etsa, buni arg'a, misol uchun ilonning izidan olingan uzluksiz davom etishi bu ar bo'ladi. Demak, uzalishni ar bo'lishi har bo'ladi. O'shaning uchun har odam, har kimsa, har mashina, har bir, har degani, demak, hammasiga tarqaladi-da endi u.
Demek eğer siz o şey her bir tane narsani özünüzge olsanız, lüboy her narsani gene o şey üzülüksüz ege buluş, bura narsani kereginden ortaca, haram ekende. Ette kelişilmegen de bir yazılma yaptı. Demek kelişilmegen ama o şey haram buluşum ki hazır ki pragmatik manası. Kereginden ortaca toktosuz alış, bu haram eken. Kereymez eken de mesela hayvanı toktosuz öldürüş. Yüzde göğüş yüz var mı diye demek ya. Nimangizni o'sha yotadigan chaylaringizni tepasiga osib qo'ygansiz, yetadi. Misol uchun bir haftagada yana bunday hayvonni ko'rib qolsangiz, yana uni o'ldirursangiz, har birta ko'rib qolganingizni harni olaversangiz, harni o o'sha ko'tarishku, olamli joylashku ol. O'shaning uchun m ikkala qo'lga ega bo'lgani mol. Endi o'sha o ko'tarish m ikkala qo'li bilan ega bo'lish ham omda ega bo'lish, tushunarlimi? Endi demak har narsani o'zingizga olaversangiz, to'plaversangiz u harom ekan. Mana hozir korrupsionerlarni o'sha qorniga, kelajagiga, bola-chaqasiga yetadigandan ortiqchasi harom ekan. Chet el banklari qo'yib qo'ygani harom ekan. U teshib chiqar ekan. U xalqni nimasi nafrati baribir ularni dorga yoki o'qqa olib kelar ekan. Kaddafiga o'xshab yoki nimasiga o'xshab. Eng yomoni u iflos, u to'poylar tushunmayaptiki, uni bolalarini ham qo'ymaydi bular. Chunki bularda hech qanaqa muriyatiga o'tganlarga sog'in sigir sifatida, sog'uvchi sifatida kerak edilaring. Endi u o'sha sutlar meniki olaman desangiz, bor yo'qol deydi. O'zingizni ham o'ldiradi, siz bola chaqangizni ham o'ldiradi. O'shaning uchun o'shani qaytarish kerak do'stlar. Ya'ni u harom ekan o'sha. O'shani agar xalq uchun ishlatsangiz, hatto o'zingiz nomingizni internet connection yomon bo'lib qoldi, o'shani joylab tushdim. Endi qarayman. Har bir narsada, hamma narsa, lubo ko'rgan narsa, o'shaniga ega bo'lish harom ekan, tamomiz. Endi hal endi tushunarli, o'sha qandaydir kelishilgan, chegaralangan, mumkin bo'lgan, masalan, homilador hayvonni ovlash kerak emasdir, yoki bo'lsa, uy hayvonlarini ovlash kerak emasdir, yoki boshqa hayvonni bilib tushunmayman-da endi. Hatto o'sha paytda ham bo'lganda chegara. O'sha hal qilingan narsa, ya'ni kelishilgan narsaga ega bo'lish, o'sha miqdorda yoki o'sha shaklda yoki o'sha mazmunda o'sha halol ekan. Demak, har narsaga ega bo'laverish, har narsani egallab olish bu harom ekan, tushunarlimi? Ya'ni keragidan ortiqcha narsaga ega bo'lish bu har om ekan. Om ega bo'lish, olish, m ikkala qo'l. Har bu h o'sha cho'zilish, uzalish qo'ldan olingan ar u davomiylik, uzluksizlik, ariqdagi. Tushunarlimi? Demak, uzluksiz yoki bo'lmasam har narsaga ega bo'laverish, ega chiqaverish yoki bo'lmasam egallab olish bu harom ekan. Tamom assalom, bu hech qanaqa din emas. Halol ham tushunarli, kelishilgan narsaga ega bo'lish. Endi unda men hozir men Wi-Fi ga ham ulayman. Endi chunki ba'zida nima ham ishlamay qolyapti-da, yo Wi-Fi ni ulamay turaverish, chunki ikkita nima bo'lsa, ba'zida anaqa bo'lib qoladi. Unisiga ulanib, bunisiga ulanib gerang bo'lib qolardi nima. Xo'sh, agar ulanmay qolsa, yana yomon bo'lib qolsa, Wi-Fi ga o'tib olamiz. Nima demoqchiydim? Faqat musulmonchilikdagi demak, halol harom emas, hattoki juyutlarda kosher degan narsa bor. Kosher degani o'sha o'zlarining magazinida, masalan bizda musulmon magazinlarida go'shtlarni halol degan joydan biz sotib olamiz. Ular kosher degan narsadan sotib oladi. Kosher degani, ya'ni ular uchun halol bo'ladi. Endi kosher degani o'zlari tushunmaydi qayerdan olganini. Kosher degani kosh yoki kush o'ldirish degani hayvonni. Chunki u pasayish, suv pasayadiki sh tana. Tanani pasaytirish, ya'ni o'ldirish ke kesish orqalida endi o'sha kush bo'ladi yoki o bu ham pasayishku u o'xshab. Kosh yoki kush bu o'ldirish. Sh tana ku chunki o qilishda kesish orqali. Kush yoki kosh bu hayvonni o'ldirish yoki bir yiqitish, yanchish, tushunarlimi? Kush degani masalan ironliklar kush deydi, tojiklar kush deydi misol uchun. Lekin ikkalasi ham to'g'ri. Ikkalasi ham to'g'ri. Misol uchun odam, adam, qirg'izlar adam deydi, odamlar biziklar odam deydi. Masalan inglizlar ham adam deydi. Baribir Ali Xo'ja Hajji Ali do'stlarim. Bu har xil tillar yo'q. Demak, kushiram er endi o'sha narsani davomiyligi e bo'ladi-ku, masalan pastga suv ketadiki er bo'ladi. Ya'ni jarayonni davomiyligi. K
ketma-ketligi davomiylik. Masalan, uzluksiz ovqatlik ilonga o'xshaydi. Demak, o'sha protsess jarayonni bildiradi yer. Demak, o'ldirish jarayoni degani, kusher yoki kusher yoki kosher degani hayvonni o'ldirish qoidasi misol uchun. Uni masalan oyog'idan kesmaysiz-ku birinchi yoki qornidan yorib boshlamaysiz-ku, kallasidan kesasiz birinchi, qonini oqizasiz, keyin terisini shilasiz. Ya'ni ovlangan hayvonlarni mana endi Wi-Fi ga o'tkizdim. Demak, kosher tushunarli. Kosh yoki kush o'ldirish uni o'sha jarayon davomiyligi, ya'ni o'sha tartibi kosher ekan. Tamom masalan, bu judlar bilmaydi, tushunmaydi, chunki o'zlari turkiy hammasi. Nima? Nima desam bo'ladi? Biron joy og'risa titirvay, biron joying og'rimas. Vay degani bularda ham o'sha og'riq. Vay degani, tushunarlimi? Ular hebrudan olingan deydi, o'zi turkiy bu ham. Vay degan so'z bor, vay. Agar hamma voy bo'ladigan joy na undaku rus tilida vayna tushunarlimi hamma voy voy deydigan joy ya'ni og'riq degani v oy yig'ilmaydi qochadi dedim-ku oy yig'ilish suvni to'plish o'sha dengiz havuz nima yes oqayotgan daryo y shaklidagi demak yig'ilish o'shaning uchun yig'ilsa unda oy bo'ladi yoki ay bo'ladi yoki o'sha bo'lishi voy bo'ladi resurslar yig'iladigan tushunarlimi Ya'ni un teskarisi voy bo'ladi. V teskari daraxt o'nga chapga bir-biriga qarama-qarshi tomonga silkinadi. Shamol bo'lganda o'shancha v degan tovush chiqadi. Ya'ni qarama-qarshisi to'planishni teskarisi qochish. Voy suv yig'iladi, daryo yig'iladi, hamma Sirdaryo keladi, Amudaryo keladi, boshqa Volga keladi. Atrofidagi daryolar keladi-da, o'sha narsa nima bo'ladi? Yig'iladi, u oy bo'ladi. Teskarisi voy bo'ladi. Ya'ni u faqat suvga emasda, o'shancha oy bo'lish bo'lmoq be to be inglizchalarda yoki but rus tilidagi rus tilida ham but buduya budumama buditmama puspisikda budit sonse deydi-ku yoki sen budam budas fors tilida ham bor bo'lmoq be bilan boshlangan o'zbekchada ham bor mana ruschada forschada o'zbekchada inglizchada ham be to be endi qarang b bo'lmoq ekan nimadan olganini men aytganman alfabetni tushuntirganman Demak, B oy bo'lsa, demak, resurslar yig'adi, suv emas. Har qanday narsani o'zida yig'ishi, suvmi, hayvonmi, go'shtmi, oltinmi, bankdagi pulmi, u boy ekan, tushunarlimi? Kosher ham tushunarli do'stlarim. Demak, nima bo'yicha, qoida bo'yicha o'sha so'yish. Endi u kinchalik dinga aylanganda halol, u ma'nosi, pragmatik ma'nosi o'zgargan, ya'ni o'sha nima berilgan, o'sha Qur'on buyurgan yoki bo'lmasam o'sha fatvo qilingan narsalar nimani yeyish mumkin, nimani yemaslik mumkin. Endi u o'sha baribir o'sha ma'noni bildiradi. Hal bo'lgan narsalarni olish kerak, ega bo'lish kerak. Yoki bo'lmasa hamma narsaga ega bo'lish kerak emasligi hozir ham dinda ham bor. U harom o'sha buyurilgan narsadan ortiqcha olish to'g'ri. Kim bo'lib birovnikini o'g'irlab, xalqni mulkini, xalqni oltinlarini, xalq uchun olingan qarzlarni, xalq resurslarini u o'g'irlab tashqariga qo'yish bu harom. Tem bo'lib u boshqalar yana konkurent bo'lmasin deb ularga imkoniyat ham bermaslik bu dvoynoy, troynoy harom. Hali nima aytgandek, Kamolin Rabbimi kvadrati bir narsa degandek. Demak, bu juda ham qiziq, juda ham qiziq. Buni mushohada qilish kerak deb korrupsionerlar. Korrupsionerlar allaqachon moddiylik qadriyatga o'tganda noinsoniy moddiy qadriyatga, lekin dunyoni boshqarayotganlar diniy qadriyatda hali ham ular. Ular bunday kitobiga qarab turib, mana bu mashhurning rivojlanmaslik formulasini qilaylik. Bu shaytonlar, shayton so'zining ham etimologiyasini keltirib chiqaman hali sizlarga. Bu shaytonlar hamma narsani o'g'irlab beq qilaveradi, xalq rivojlanmaydi. U pul ham ular uchun kerak emas aslida. O'sha mamlakatlar rivojlanmasi kerak, natijada bu bolalarni abort qilish kerak, boshqa bo'lish kerak. Ya'ni kim dunyoda yashash kerak, bolalarni ko'payish kerak, kim ko'paymaslik. Mana shu masala dunyoda. Dunyoni boshqaruvchilarning masalasi u kimni puli bo'lish kerak, kim boy qambag'al bo'lish ham emas, kim ko'payish kerak, kim qirilish kerak. Mana gap qayerda. Endi ular aytadi Mana bu xalqlar ruhi bor, ya'ni diniga bor, xudosi bor. O'ldirsak, gunohga botamiz deydi. O'shaning uchun shunaqa formula qiladiki, o'shani o'zini xalqini, o'zini ustiga chiqqan o'zini shaytonlari, ya'ni shaytonga xizmat qiladigan korrupsionerlar hozir mana
mesela merkezi Asya'daki jarayonlar kesilen en dahşatlı narsa bilasizmi nimadan iborat? Hammani pastdagilarni korrupsioner, arab nima poraxo'r, nimasiz, axloqsiz, shunaqa hayvon darajasiga tushirish jarayoni bo'lyapti. Hamma teng bir xilda axloqsiz. Hokimlar ham xarom, poraxo'r nima, o'qituvchilar ham, nimalar ham, meditsinalar ham hamma o'zi buzilgan, iflos shunaqa hayvon darajasiga tushiryapti. Chunki ular o'sha rivojlanmaslik formulasini oxirgi eng asosiy maqsadini amalga oshiryapti. Demak, shunaqaga aylangandan keyin odamlar o'zi oxirgi zamon kepti deb o'zlari nima qilardi, nima deydi? O'zlari xulosa qilardi. O'zlari o'zlariga hukm chiqaradi, tushunarlimi? Ya'ni o'zlari uning o'lishiga rozi bo'ladi. O'sha hozir bolalarini o'ldiryapti, sotyapti, abort qilish allaqachon boshlangan. Hozir 3 yoshar, 4 yoshar bolalarni sotyapti, hatto o'ldiryapti. Mana qarangda bu. Ya'ni ishlayapti. Ya'ni taktichni, sistemni, tizimli qo'ygan bularni rejalari ishlayapti. O'sha Sovet ittifoqining paydo bo'lishi, parchalanishi hammasi ming yillik, bir necha yuz yillik planlarni amalga oshirish. Men buni hattoki qadriyatlarda o'zgar, dunyo qarashda o'zgarish bilan boshlandi. Diniy insoniy qadriyat, vijdon nima qildi, tug'dirdi. Insoniy dunyoviy qadriyat bu qorin to'ydirdi, ya'ni texnologiya. Nima noinsoniy molparast qadriyat kelib, insondagi insoniylik ko'zini o'ydirdi. Odamlar hozir faqat mol, mulk, mashinasi, palonchi mashinasi, singlisiga sovg'a qilgan mashina Toshkent ko'chalarida. Bu oddiy narsa emas, moddiylikni nima rag'batlantiryapti. Shu narsaga erishish baxtning eng yuqori cho'qqisi. Sen ham nimaga o'xshab, singlinga agar 80 ming dollarlik mana Bentley'mi, qanaqadir mashinani sovg'a qilsang, sen eng baxtli insonsan, sen eng mukammal insonsan. Deyapti-da, mana baxt standartini shakllantiryapti. Tushunarlimi gap qayerda? Au munichali eri ham yo'q, men ko'rdim, bolasi ham yo'q, tushunarlimi? Demak, hamma bolasiz bo'lsin, eri ham bo'lmasin kerak bo'lsa, lekin singlisiga 80 ming dollarlik mashina sovg'a qilay. Mana baxt standarti. Keyin qizlar ham haligi eng katta boyligi farzandi, 3 yashar, 4 yashar bu farzandini, katta qilgan farzandini Qo'qonda tushib o'ldiryapti. Buni psixologlar, sotsiologlar, buni nimaga siz olimlar bormi bizda? Bu jamiyatni tragediyasi-ku. Matematik olim sifatida psixologiya bo'yicha boshqa ishlar qildim, o'shalarni ham ko'rmayapsizlar. Mendan so'rayapsizlarki, nimaga kabinetni chiroyli qilib, doklad qilmaysiz bunaqa seriozli narsalarni. Men o'sha haligi menman degan galstukdagi akademiklarni yerga chizib turib, bitta nima sifat, oti nima? Darvish sifat bitta matematik oddiy maktabda o'qituvchisi menga cho'pakni olib chizib yechib bergandaqa yechib beryapman sizlarga, tushunarlimi? Lekin men hech qachon men kuchim ham, qurbim ham, imkoniyatim ham, richaglarim ham yo'q. Na prezidentga, na korrupsionerlarga, na xalqni ongiga ta'sir qilish. Men hatto o'zimni oilamni ham aytdim, o'zimni oila a'zolarimni o'qitira olmadim 14 yil. Hamma mashinalarni sotinglar dedim. 2004 yilda hammaga o'qitira olmadim, hamma nedvijimiz olinglar deng. 11 va 20 barobar, 40 barobar oshib ketdi hammasi. Men aytgan o'sha mashinani sotishmadi, 2-3 barobar arzon bo'lib ketdi. Men iqtisodiy bilimlar meniki emas, prosta men o'sha matematik model, o'sha mavjud nimalarga sharoitlarni hisob-kitob qilaman, analiz qilaman, tahlil qilaman, tushunarlimi gap qilyapti. Давайте halol kosher tushunarli. Kosher ham tushunarli. Xo'p, unda nima qoldi? Va shayton. Shi ay degani shi tana. Ay ay degani ko'rish degani. Shay degani tanasi ochiq, masalan, mana ayol kelyapti, agar uning kiyimi yo'q bo'lsa shay bo'ladi u. Shay bo'ladi, ya'ni ay ko'rish-ku, maymundagi m, m holatda, odam holatda ay ko'rinadi-ku. Lekin ma ikkala qo'li uni, ya'ni svobodni emas, erkin emas, yaratuvchi emas degan. O'shanday. Demak, shay bo'lsa tanasi ko'rinadi. Tanasi ko'ringan shay bo'ladi. O'shaning uchun shaymon yu deydi hali ingliz tilida. Shaymon yu deydi haligi nima, dars tayyorlamagan bo'lsa ingliz tili o'qituvchilari ko'p ishlatadi.
ashayim on you. On you degani on da degani. You sen. Senga uyat degani, tushunarlimi? Endi uyat degani u suyuqlik-ku. Ya suyuqlikni oqishi. Tushunarlimi? At ya'ni vertikalni, ya'ni siyib qo'ysangiz yoki bo'lmasam bir narsa bo'lsa, bir nima oqib ketsa sizdan o'sha uyat ekan, tushunarlimi? Juda ham qadar. Hatto shir ham tanadan tana shiku, ir bo'lishi chiqish dedim-ku. Tanadan ir bo'lsa, patok haligi nima? Tir bo'lsa qattiq narsa-ku, t. Daraxtdan olingan-ku, unda tir bo'ladi. O'shaning uchun miltiq ham oldin nayzani bo'lgan tir r-ni biz Fransızla hazıram gı deydi, bizden bazda gı deyimiz. Rön onda gı bosa tığ boladı, yani bıçağda üç boladı. Yani tir ya ki tığ demek, tığ katlı boğalı üçün uşan arsanı neyzen tasavvur kılın da çıkarılış. Uşan gı boleydi gen bosa, uşan onu onda mıltık ok yiyenler ki, onu onda gı gelip üçün, onu yam tir boğa, uşan tırda biz mıltık atkamız dedim ki. Yani tir bosa, onu inkar kıladı ki. Qilib suyay tashaganmiz u. Unaqa unda pulling bo'ladi. Tire degani fransuz tilida tortish, pulling degani. Ya'ni biz chiziqcha chizamiz u nima so'zlarni davom ettirish uchun. Ya'ni tortish degani ingliz tilida pulling deydik, o'shani fransuzda tire deydi, tir. Endi qarang. Rash shunaqa bo'ladigan bo'lsa, ir chiqish bo'ladigan bo'lsa, o'sha og'izdan gap ham xuddi otilib chiqadi-ku, kak budda. O'shancha irda deydik-ku, irda irda bayvan deysa irda deydi-ku, yani inglizcha haligi tansor diskoni qirg'izchani eshitganmisizlar? Irda desa irda bayvan desa irda desa I am a disco dancer deb turib boshlaydi-ku, eslangdami? Ya'ni ir degani chiqa, o'sha o'zbekchada ham bor. Sh o tana, tanadan og'izdan o shaklida, o o'zi og'izdan chiqadi, o shakli o, tovushi o. Sho demak ağızdan şe bolup ir çıkışı şair eken. Eydim ki. Şimdi eğer onu yazsa şe uşa ra bosa şirab olar eken. Şimdi yapıştırıp gitsen. Şirabın degeni yazı degeni nümada, nemiz dilide. Şirab, maşrab degeni ma uşanın bir adı ki imkaniyatı bir uçu ofur ki ma ikili kolda uzatış ki. Maşrab degeni yazı olar degen. Yozishdi, yozib beradigan odam ekan. Mashrab degani yozuvchi, yozib beradigan ekan. Qiziqda juda ham. Ha, endi demak ir bo'lsa, ir chiqish bo'lsa, tanadan chiqqan narsa nima ekan? Sh tanaku, shir bo'lar ekan. Odamni emchagidan, molni emchagidan chiqqan narsa sh tanaku, ir bo'lsa shir bo'lar ekan. Shir bu fors tilida hozir sut degani. Mana gap qayerda. Endi milkni tushuntirdim. Ya ilk i ichida l joylashgan. K o'shandan ajralib chiqqan. K o'sha inkor qiladi, ichida joylashsa ilinib qoladi. Masalan, hayvon biron joyga tushib qolsa, setkaga yoki chuqur ko'ylab qo'ysangiz, uyurga tushib qolsa, o'sha yerda i ichida l joylashadi, ilindi. Yoki qarmoq tashlasangiz, qarmoq baliqning og'ziga kirib joylashib qoladi. I ichi l joylashgan. Endi qarangda juda ham qiziq. Vabshe qiziq. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, shunday bo'ladigan bo'lsa, ichida joylashdan inkor bo'lsa kil bo'ladi. Yoki bo'lmasam, tanani ichida tana bo'lsa ID bo'ladi. ID bo'lsa ichida D tana. O'sha inkor bo'lsa, yana ichkaridan chiqib ketsa K inkor ki kid bo'ladi. Mana qarang. Kid bo'ladi. Yoki bo'lsa k in d bo'ladi. In unda ku. K bo'ldi, ya'ni inkor bo'ldi. In unda d tana. Unda kind bo'ladi yoki kit bo'ladi. Unda o'shani o'sha bolani tushgan bola bilan bog'liq tanadan chiqib qolgan joy kindik bo'ladi. Tushundingizmi? Chunki d ek tanadan d tana ku o'zi. Tanadan o'sib chiqqan narsa dik. Tushunali endi, tushunalim. Kindam tushunali, shiram tushunali. Yana nima? Tanadan er bo'lsa ham sher bo'ladi unda. Er bo'ladi-ku, suv ham ketadi-ku. Tanadan agar ketsa biror narsa ovozingiz sher bo'ladi. Endi tanadan faqat ovozdan chiqqan tovush bo'lmasligi mumkin-ku. Haligi masalan nima anu
nima o'ldim, kuydim, ezildim deb aytyapti. Uni ota nima? Borot axborot mafiyasini nimasi? Nima deydi? Nomenklaturasi. A u tanadan junam chiqadi-ku. Tanadan farqi nima chiqyapti? Bu yerda ma'nosi tanadan chiqqan degani. Shir yoki sher. Agar sher bo'lsa sut bo'ladi, sher bo'lsa ashilla yoki bo'lsa sher bo'ladi. Masalan aytadi, men o'lib ketdim, kuyib ketdim, ezilib ketdim dedi. Endi tanadan junam chiqadi-ku, to'g'rimi? Unda sher bo'ladi. U o'sha doim bo'lsa sherst bo'ladi. Tushunalimi? Endi qarang, o'shaning uchun sherda hali bo'ynida boshqa hayvonlarda yo'q, junda alohida chiqqanligi uchun u tanadan chiqqanligi boshqa hayvonlarga nisbatan marker. Marker degani ya'ni boshqaga alohida o'ziga xos xususiyati bilan marker qilinadi-da. Bu tilshunoslikda yaxshi bilasizlar. Demak, sher degani, demak, tanadan chiqqan narsa o'sha juni ekan, tomog'idan chiqqan, o'sha ko'zga ko'rinadi-ku. U doim qoplagan bo'lsa, s sirtku t doimku daraxtdan olingan. Shers bo'ladi. Shers st bo'ladi unda. Tushunarlimi? Rus tilida shers, o'zbekchada sher, qiziqda hammasi. Hattoki hebrew tilida shirim degani o'sha dakladni shir deydi. Sutni masalan fors tilida deydi, shir nimada hebrewda, aramayada bu vas qilish, aytish degani. Tushunarlimi? Chunki as bir joydan kelish, masalan z is qilib kelsangiz as bo'ladi. Fors tilida as azgijo shumo desa, men as Samarqand olmadim deydi. Samarqanddan kelyapman deydi. Ya'ni orqada is qilib z z z qilib qayerdan is qilib kelyapti? Samarqanddan. Endi is qilmasdan ham biror narsaning harakati bo'lishi mumkinmi? Albatta, men shu yerda turib, shu yerdan is qilmasdan turib hozir sizlarga gapiryapman. Unda isqimaslik teskarisi vaz bo'ladi, tushunarlimi? Tamom aslam. Endi dalish ketamiz. Shir bo'ldi, boshqa bo'ldi. Men shaytonga kelyapman-da endi. Shi ay demak tana ekan, ay ko'rinish ekan. T on. T odamga o'xshagan, daraxtga o'xshab tikka turar ekan, qarang-da. Odamga o'xshab tikka turar ekan, hayvonga o'xshab, qo'y, mollarga o'xshab past bo'lmaydi ekan. Masalan, uchun qo'y o'y bo'ladi, past bo'ladi. Dog. D tanasi O G bo'ladi, boshi pastga qaragan bo'ladi. Odam bilan birga yashaydi, bir xil odam bilan vafodorligi ham oilani a'zosi, lekin u past, dog. Yoki bo'lmasam malinkidagi mal, M ega al, xuddi uy hayvonlari past bo'lganligi uchun u ham to'rt oyoqda yurgani uchun malinki, molga o'xshagan degan, tushunarlimi? Hali odamga o'xshab tikka turgan yo'q degan. Endi daha ketamiz. Demak, shaytondagi shi tanasi ay ko'rinadi, t tikka, daraxtga o'xshagan, ya'ni odamga o'xshagan, on unda. Shayton degani demak, ko'zga tanasi odamga o'xshab ko'rinar ekan. Qiziqda juda. Ya'ni shayton do'st bo'lib ham ko'rinishi mumkin ekan-da, demak. Masalan, yirtqich hayvon, qo'rqinchli ayiq, bo'ri bo'lib ko'rinmas ekan u. Sizni do'stingiz, sizni hattoki ustozingiz bo'lib ko'rinishi mumkin, sizni prezidentingiz bo'lib ko'rinishi mumkin, sizni rahnamoingiz bo'lib ko'rinishi mumkin, lekin sizni agar adashtirsa, uni sizni baxt manziliga emas, sizni adashtirib 30 yil adashtirsa, ular shayton ekan yoki shaytonga xizmat qilayotganlar ekan, do'stim. Mana gap qayerda. Ya'ni odamga o'xshab ko'rinar ekan xolos u, tushunarlimi? Lekin odam emas ekan ular, tushunarlimi? Ya'ni yuragi odam emas ekan ular. Ular shayton ekan, ya'ni faqat odamga o'xshab ko'rinar ekan xolos. Ya'ni o'sha korrupsionerlar odamga o'xshab ko'rinar, lekin odam emas ekan ular o'sha. Tushunarlimi? Bo'lmasa uni odamga o'xshab ko'rinishini alohida ta'kidlanmaydi. Faqat ko'rinadi xolos. Ya'ni shaklan odam ekan u. Ko'rinishi odam ekan. Ko'rinishi do'st ekan. Xuddi odamlar bir-biriga yomonlik qilmaydi-ku. Odamlar bir-birini haligi qamoq oldi, og'zidagini og'irlab, oqqon qilib, onalarni haligi qoni kam qilib, bolalarni qul qilmaydi-ku o'zini millatini. Tushunarlimi? Shuncha mablag'i turib, dushmanlarini bankiga qo'ymaydi-ku, do'stlarim. Faqat shaytonlar qilar ekan, tushunarlimi? Unda korrupsionerlar kalamush ham emas ekan, kalamushdan ham yomon ekan. Prezidentga aytish kerak, yo'q, prezident siz adashdingiz, ular kalamushlar emas. Ular shaytonlar, shayton malaylari deyish kerak. Chunki dunyoni boshqarayotganlar odamlar hammasini ruhsiz,
ya'ni buzuq, o'g'ri, muttahamga aylantirib insondagi insoniylikni o'zlari o'sha shaytonni malaylarni o'ldirib bo'lganlardan keyin ular o'ldirsa gunohga botmaydi, tushunarlimi? Eng katta gunohga olayotganlar mana shu shaytonlarni, malaylar, tushunarlimi? Ya'ni korrupsionerlar. O'shaning uchun bular shunaqa yomon, bu xalq buni bilib turibdi. Ertaga o'shaning uchun Xitoy kelsa ham, G'arb kelsa ham bularni nima qilaman? Men ularga rahmim ham kelmaydi hattoki. Uji yashash umrini yashab, yoshini yashab bo'ldi. Lekin ularni bolalarini ham qo'ymaydi-da. Nevaralarigacha qo'ymaydi. Tarixda bo'lganmi shunaqa? Hattoki bizning Markaziy Osiyoda beshikdagi bolasigacha o'ldirgan. Hozir ham shu narsa amalga oshyapti. O'sha Saddamni, Kaddafini bolalarini deb tekshiringlar, hammasi nimaga qirilib ketdi? Shuning 21 asrda. Chunki uni pulini so'raydigan odam bo'lmasdi kerak. Uni aktivlari g'arb bankalarida. Mana gap qayerda, tushunarlimi? O'shaning uchun bekorga aytmadim, men prezidentga murojaat qilmadim. Siz ularni qutqaring, ularni avlodini qutqaring, chunki o'zlarini ham qutqaring. Chunki ular fundamental nima aybdor, matematik model aybdor qilgan yo'q, chunki ular o'shanga ham aql yetmaydi aslida, shunaqa o'g'ri bo'lishga ham aql yetmasdi. Hammasi aqlsizlar. Faqat shu rivojlanmaslik formulasidagi son, ular o'ylayaptiki, biz boshqalarga nisbatan aqlliroq o'g'rimiz, qolganlar mayda chunda narsalar o'g'irlab yuribdi. Mana shoirlar bizni ko'klarga ko'targan xon sulton qilib, mana vazirlar mana bizga aytganimiz qilib bolalarni o'qitmayapti, bepul o'qitishni qabul qilmayapti. Deputatlar mana bir-birimdan olishib, xo'roz urushtirish qilib odamlarni aylab yuribdi. Deb turib, o'zlarini ular hali elita ko'ryaptan, toshqulikka o'xshagan shogirdlari ham. Tushunarlimi? O'zini nima aristokrat ko'ryapti-da, tushunarlimi? Oq suyak aristokrat. Davay talab qilinglar, nima ilm qilgan, vazir bo'lib nima yaxshilik qildi xalqqa? Nimaga dunyo standartiga o'tmadi? Nimaga dunyo standartiga, dunyo bozoriga, bozori bo'lib, dunyo bozori bo'lib mahsulotga erishmadi 30 yilda? Kelib bu nima uchun o'tkazmadi hali ham? Nima uchun hozir imkoniyat bor bepul o'qitishda dunyo standartiga nimaga o'tmayapti? Sizlar siyosiy juda ham katta talablar bilan prezidentga erisha olmasliklaringiz mumkin. Sizlar oddiy ijtimoiy talablar bilan, masalan, o'qitish, millionlarni bepul o'qitish. Hech qanaqa nima emas. Shuni protest qilib chiqishlaring mumkinmi? Mumkin. Talab qilishlaring mumkinmi? Bo'lmasa bo'sha deyish mumkinmi? Bo'sh. Shunaqa qilib davlatni qilish mumkinmi? Mumkin. Yoki turkiylik nimasi, nimaga maktablarda o'qitmayapmiz bizning haqiqiy tariximizni? Buni talab qilib chiqish mumkinmi? Yolg'onda ham men ta'limni qo'llayman. Hech qaysi qo'llagan yo'q. Shahnoza yozyapti, Shahnoza Soatova. Biz hattoki profillarimizga rasm qo'ydik. Вот именно o'shunaqa qilish kerak emas. Real loyihalar bilan shug'ullanish kerak. U sizlarni o'ynatayotganlar, ular soqqa sanayapti aslida. Tushunarlimi? Xalqni sizlar chalg'ityapsizlar, sizlar 5 tiyin ega bo'lyapsizlarmi, yo'qmi bilmadim. Lekin sizlarni ustilaringdan ham kulyapti. Jurnalistlar, shoirlar, deputatlar, xalq umuman sizlar xohlamayapti, tamom aslam. Endi ana nimaga kelaylik. O'sha so'rovnomaga kimni saylaysizlar deb. Boshida bir tekis matematik modelni strategiyasini sayladi hamma. 95%. Keyin bir necha soatdan keyin shu troll boshi DXHchi ko'rib qoldi shekilli, buyruq berdi shekilli, birdan keyin birni belgilashni boshladi. Ana soatini tekshiringlar. Eng birinchi qo'yilgan belgilanganlarni ko'ringlar, necha soatdan keyin boshlangan birlarni qo'yish. Mana yoki o'sha boshqa raqamlarni qo'yish. Uni hech qanaqa qiyin joyi yo'q. Bu statistik nima qilishlar shunday ko'rsatadi. Matematik model shunday chiqarib qo'ydi. Mana bir minutda DXHchi nima troll boshi uji bilib qoldi, buyruq berdi dedi. Mana gap qayerda. Hattoki shunda ham baribir ular epla olmaydi, chunki men hali buni olib tashlamayman, bu nimamni raskurtka qilaveraman. Xalq baribir ko'pchilik-ku. Ko'pchilik baribir nimani nima qiladi. Endi o'shani natijasi bo'yicha men misol uchun 90% matematik modelni qo'lladimi? Men aytishim mumkin, butun O'zbekiston bo'yicha xalq 90% matematik modelni qo'llaydi deyishim mumkin. Bu induktiv to'g'ri bo'ladi, ilmiy metod bo'ladi. Bu hammani fikri kerak u. Masalan, bir necha yuztadan siz xulosa qila olmaysiz deysiz. Nimaga xulosa qila olmayman? Induktiv metod bu ilmiy metod, hattoki bu abduktiv metoddan ham aniqroq metod.
Deduktiv nomer bir. Deduktiv metod, men çıkardım onu nimani, ta'lim vaziri tembelligini men. Çünkü o şarttan kelib çıktı. İnsoniyatning minglik arzusu, yani milyonlarda bepul samarali bilim beriş nimasi paydo bo'ldi, davri keldi. Uni anglamaslik tembellik dedim. Bu birinchi shart. Ta'lim vaziri buni anglamadi haligacha. İkinci shart. Ta'lim vaziri tembel. Bu o'sha ikkala shartdan kelib chiqadigan xulosa bu deduktiv. Bu точный. Endi qarang. Hali Jutti ham men o'zini gapini teskarisini asoslab qo'yibdim. U ham deduktiv. Endi bu induktiv. Ya'ni mavjud statistik nimalarga nisbatan uni dalchi shundan xulosa qilish mumkin, tushunarlimi? Abduktiv vobshe bunga nisbatan ham ishonchsiz, chunki u juda ham kam ma'lumotlar asosida hukm qilinadi. Bu sudlardagi deyarli hamma 90% undan ortiq hukmlar abduktiv metod bilan, ilmiy metod bilan nima qiladi, bu juda ham ishonchsiz. Ya'ni unda argumentlar yetarli bo'lmaydi. Masalan, kimdir o'sha kimdir o'lgan paytida o'sha uyda atrofida aylangan yoki o'sha yerda qo'lini izi bo'lgan, qo'lini izi boshqa tufayli ham bo'lishi mumkin-ku. Mana gap qayerda? Mana shunaqa hukmlar bo'ladi. Unga nisbatan juda ham ishonchli induktiv metod. Ya'ni bir necha yuztadan 90%, masalan 90%, 5%. Men qaysidir yana repost qildi, unda ham 95%. Yana bittasi repost qildi, 95% matematik modelni prezidentlikka sayladi. Demak, buni biz xulosa deb qabul qilish mumkin. Uni aholini asosiy qismi 95% demak matematik model tomonida deyishimiz mumkin. Mana qanaqa gap qayerda, tushunarlimi? Men bu narsalarni bekorga qilmayapman. Men hammasini turadi bu internetda. Hatto o'chirib yorsa ham. Endi dalch ketdik. Shayton tushunarli, ha? Shayton yana nima demoqchi edim? Halol tushunarli, harom tushunarli, shayton tushunarli, shirk tushunarli, kit tushunarli, kinder tushunarli. Yana nima? Sher tushunarli, shers tushunarli. Yana nima qoldi? Shirabin tushunarli, mashrab tushunarli. Kusher tushunarli, halol, harom. Ancha muncha etimologiya nimalarni ham chiqarib qo'yib tushunarlimi? Kar degani demak yurishni inkor qiladi. Masalan, o'zingiz yurmaysiz, sizni olib yuradi. Yoki bo'lmasa yopiq degani. Kar degani hali karettalar bo'lganku, nima elitani aristokratlarni arvachasini usti ham yomg'irdan, quyoshdan to'silgan o'sha kar bo'lgan. Carriage bo'lgan yoki korset bo'lgan. O kar bilan boshlangan, ya'ni yopiq. Chunki ar ochiq, doimiy ochiq bo'laradi. Uni yopsangiz kar bo'ladi. Quloqingiz yopilsa kar bo'lasiz. Yoki yerga yopib qo'ysangiz toshga o'xshagan narsani kartoshka bo'ladi. Ka o'sha joydan qo'zg'almasdi. Aka ketmasdi. O'shaning uchun T daraxt bo'lgan bo'lsa, A harakat bo'lsa, harakatni inkori ak bo'ladi. Demak, tak desa daraxt harakatlanmaydi degani. Polyak tilida hello how are you? Polyak tilida biror narsani ha to'g'ri, shunday degan ma'qullashi tak deydi. Meni bitta tanishim bor edi nimada. Sotsiyash deyardi. Nima xohlaysan deyardi. Ya'ni nima xohlaysan? Sotsiy harbati neksem desam, xohlamayman desam, harbati bu choy, kava. Kava kichash desa neksem. Smenchonni chuyish, charchadingmi desa, smenchon chuyim. Tak degani demak daraxt yurmaydi. Bu aksiomaga o'xshagan narsada, hamma ishongan narsa. Demak, daraxt yurmasligi bu haqiqat bo'lsa, любой narsa haqiqat bo'lsa, o'sha haqiqatni daraxt yurmasligi orqali asoslash mumkin. Seni gaping xuddi daraxt yurmagani kabi to'g'ri deyish mumkin. Tushunarlimi? Bizda teskarisini ishlatadi. Masalan, hoks tuqqanda deydi. Ya'ni hoks hech qachon tug'maydi-ku, u yolg'onligini bildiradi. Ha, hoks tuqqanda bizda demokratiya bo'ladi, haqiqiy rivojlanish bo'ladi deydi. Ya'ni hoks hech qachon tug'maydi, demak hokusda tug'ishi yolg'on, demak demokratiya bo'lishi ham yolg'on degani. Mana ko'rdinglarmi? Kim u o'shani potvrjdeniya, ya'ni asoslash uchun takti ishlatadi, uni asoslamoqchilar uchun hoks tuqqanda deydi. Mana gap qo'yardi do'stlarim. Yoki masalan o'sha qo'l q qotgan o'l bo'lishdan, o'l odam o'l bo'lsa yerga yopishib qoladi-ku, pasiyadi, yerda turadi o'sha. Demak o'l bo'lmasa, o'l bo'lishga pastga osilib turadi, yerga tegmaydi-ku. O'shaning uchun q qo'l xuddi osmonda o balandda qotib qolsa oq bo'lgandek, o'l bo'lishda qotib qolgan, osilishda qotib qolgan qo'l bo'ladi, tushunarlimi?
yoki bo'lmasam u bo'lishi ham past bo'lsa k o'shani inkori uk bo'ladi. Ya'ni tushmaydi. Uka o'sha holat a harakati yerga tegmaydi. O'shancha r u amalga oshishi ruka bo'ladi unda. Tushunalimi? Juda ham qiziq. X o'zi qo'l dedim. Bizda ham ishlatiladi qo'lda ham deymiz misol uchun. Bitta qo'lingizga olganingizda ikkala qo'lingizni ham ishlatsangiz a m m ikkala qo'lku ham deysiz. Uni ham olaylik, uni ham deysiz-ku. Sen ham buni ham deb turib, bu qo'lingizga olganingizda ikkala qo'lingizni ham band qilsangiz x cho'zilish davom etish ham o'sha a harakat m ikkala qo'l ham bo'ladi unda. Yoki bo'lmasam x ni harakat x qo'l bo'lsa o'shani bunday ayir qilsangiz, bunday qo'lingizni bunday ayir qilsangiz, ikki tomonga ayirsangiz x qo'l ayir qilsangiz xayr bo'ladi. Bunday ikki tomonga bunday siljisangiz xayr bo'ladi, tushunarlimi? Endi ayirgan joyga masalan biror narsani bunday o'rtasini ochib ayirsangiz, masalan to'ngakdimi, boshqa narsani orasini ochib bunday ayirsangiz, orasi bo'sh bo'ladi. U yer bo'shliq ayir bo'ladi. Air deydi ingliz tilida, o'sha air yoziladi aeroportdagi. Havo bo'ladi, bo'sh joy, tushunarlimi gap qayerda? Endi demak qo'l ha bo'lsa a harakat n harakatlamas, qo'ldan uzoqlashib ketmasa d tana. X a n d. An masalan apple o'xshagan narsa d tana. Tanada bunday o'zgarishi, bunday cho'zilishi tanada turib hand bo'ladi ingliz tilida. Ko'rdilaringmi? Qo'lingiz x bo'lsa undan ayrilaydigan narsa xayr bo'ladi. Xayr ehson qilibdi deydi. Qo'lingizdagi x turgan narsadan ayrilasiz, xayr bo'lasiz. Misol uchun pulingizni shu xayr ehson qildim deysa, unda borasida qo'lingiz deydi-da, u narsa g'ijimlab turdingiz-da, necha dollar, 100 dollarmi yoki ovqatmi uni. O'shani kimgadir bersangiz, x qo'lingizdagidan ayrilasiz, xayr bo'ladi, tushunarlimi? Xayr ehson ham tushunarli. Menga umuman farqi yo'q, qaysi til qanaqa nimaligi gap unda emas. Faqat vaqtim yo'q, ki odamlar tushunmaydi. Misol uchun boshqa tillarda ham misol keltirish mumkin, har xil tillarda. Albatta, men o'sha 10 yil, 11 yil oldin muzlatib qo'yganimda men juda ham portlash darajasi dedim, lekin keyin o'zimni bosib olganman, ba'zi odamlar tushunmaydi deb. Va holanki odamlar tushunyapti hali ham, sekin-sekin tushunyapti. Hattoki o'sha rivojlanmaslik formulasini ham tushunyapti. Rivojlanish formulasiga qanaqa qilib o'tish kerakligini ham tushunyapti. Lekin bu aniq 2x2 tur. Haqiqatan 1 yilda Rossiya, 5 yil darajada, 5 yilda Yevropa va undan o'tib ketamiz. Bu 2x2 tur, menga ishoninglar, hamma loyihalarim puxta o'ylangan men. Tushunarlimi? Aslida galstuk, vazir, nima, hammasi pustoy ular. Deputatlar, nimalar, hatto prezidentlar bum-bum hammasi. Dunyodagi prezidentlar aqlli bo'lishar emas, lider bo'lsa bo'ldi, tushunarlimi? Ya'ni dunyoni boshqarayotganlar ularga yuklangan vazifani bajarsa bo'ldi, gap qayerda? Endi nimada? Hatto o'sha korrupsionerlar ham o'zlari aqli bilan o'g'ri bo'lmagan, o'sha rivojlanmaslik formulasidagi sonlari. Afsuski, ular o'shanga o'rganib qoldi, ko'ti o'rganib qoldi, o'sha krasloga qo'li o'rganib qoldi, o'sha pullarni kelishiga boshqacha yasholmaydi. Bu faqat o'zlarini jonini, o'sha o'g'il qiz nevaralariniga ham falokat, kulfat kelyapti. Mana shu narsaga men achinyapman, haqiqatda ham achinyapman, do'stlar. Xo'sh, demak, men sizlarga aytdim, hatto o'zimni oilamga ham ta'sirim juda ham chegaralangan, chunki men matematik olimman, men asoslayman, lekin ishontirmayman. Men teng bo'lib diktator emasman. Va uni qil, buni qil, sot mashinalarni yoki uyla ol demayman. Men shunaqa asoslayman. Keyin har doim aytadi, endi eski samong odamda eski samong, keyin u ishi achinishadi. Lekin yana xato qilaveradi. Odamni tabiati shundan iboratki, odam shakliga qaraydi. Kim chiroyli galstuk taqqan bo'lsa, yo Qodirovga o'xshab Mercedesda yursa, keyin kabinetda chiroyli nimalarga, nimaga Amerika ovoziga intervyu bersa, u qanaqadir salmoqli hisoblaydi-da. U faqat shakl. Uni ichida hech qanaqa, Qodirovni ichida inson mazmuni yo'q, inson tafakkuri yo'q. Kusharbayevda ham, hatto Allaqulovda ham. Tushunarlimi gap qayerda? Demak, nima qilish kerak? Sizlar buni olinglar, ta'sir qilinglar, o'shani joriy qilinglar bu formulani. Aqlliroq bo'laylik. Biz hatto o'rislarni ham boshqarganmiz. Xitoyda davlat qilganmiz. O'sha nimalar, hattoki Chingizxondan keyin ham yarlik olgan, Temur davrida ham undan oldin ham yarlik olib, tsar bo'lgan, sart bo'la olmagan o'shanda ham.
sartdagi t bu tomonga o'tkizsa ts bo'ladi, tsari o'sha polyak tilidagi. Ya'ni vaqtinchalik boshqaruvchi, ar boshqaruvchi. O'shancha sar bosh boshqaruvchi. Boshqa yoqqa ketsa o'sha qarab ketadi. Boshqa yoqqa oqsa ar bo'lsa, yo'l essa ilondizi-ku, o'sha yo'lni boshlashu bosh. Hayvonni boshqa qarasa o'shanda o'shancha sar. O'sha doim boshqaruvchi bo'lganlar t doim daraxtdan olingan sart bo'lgan. Ya'ni ular ariya, ariya boshqaruvchi, oqimni boshqaruvchi, dunyo sivilizatsiyasi boshqaruvchi. Biz vaqtinchalik o'rislarga ham berganmiz, kinyazlarga, ular bizdan ya biz bobolarimizdan yarligi olib turib boshqargan ular tsar bo'lgan, tushunarlimi? Tamom assalom. Endi o'shani bizni mana dini o'zgargan birodarlarimiz nemislarga berib turib bobladi. Vaqtinchalik dozasini oshirib yubordi. Qolganlar o'shanga ega chiqmasin dedi. Kim o'sha ariyalikka nima qilsa, shunaqa oxiri oqibati shunaqa vayronagarchilikka olib keladi. Unaqa emas aslida. Buni dozasi bilan xuddi kimyoviy dorilarni dozasi bilan, vitamin dozasi bilan olgandek, biz bolalarimizga biz bo'riligimizni, burgutligimizni, sivilizatsiyani boshida bu turkiylar biz ana o'sha Amir Temurni shiorini nimaga maktablarga qo'ymaysizlar? Haykalini qo'yasizlar-ku, pullar ishlaysizlar shunda. Nimaga maktablarga eng asosiy nimasini qo'ymaysizlar? Biz millatlarning eng ulug'imiz degan. Kimsizlar, kallalaringni oladim birontasi kelib. O'zlarini hali bular kinolar qilib ana Makedonskiyni anaqa qilishib chiqishadi. Nimaga biz Amir Temurni olib chiqmaymiz? Nimaga, do'stlarim? Chunki bizni millatimizni boshida o'rislashgan forsislar, arabislar hali ham ketgan yo'q. Hattoki ilm elitasidan, hattoki o'sha namoz nomidan o'shgan arabislar madaniyat Madinadan olingan, Kusherbayev qahramon deb turib, "O ahmoq" dedi oxirida. Ko'rdinglarmi? Mana isboti meni gapimni. O'shanda nechta odamlar, masalan, menga 10 barobar, 100 barobar ko'p odamlar ko'radi o'shani. Tushunarlimi? Mana kimlardir raskrutka qilyapti. Namoz nomida DXX raskrutka qiladi. Jahongir Muhammaddan uch qanaqa chalg'itish bo'yicha davom etadi. Mavjud hamma sizlar bilgan muxolifat nimaga ishlaydi? Korrupsion hukumatga ishlaydi. O'shanchidan 30 yil xalq chalg'ib yuribdi, to'g'ri yo'li yo'q. Mana to'g'ri yo'lni ko'rsatyapti matematik model. Bosinglar, bosinglar, talab qilinglar. O'sha innovatsiya vaziridan nimaga turkiylik bo'yicha, sivilizatsiyaning asoschiligi bo'yicha nimaga nima qilmayapsan? Nimaga yoshlarga shu real loyihalarni, ilmiy loyihalarni tarqatmayapsan? Yoshlar bilan ishlash agentligi nimaga real loyihalarni qilish o'rniga chiqolini bersa ham haligi qahramon sovrindorlarni ham ustidan kulyapsan? Nimaga sen nima uchun keraksan sen xalq puliga? O Qodir, nimaga Mercedesda yuribsan? Mana velosipedda yurgan olimni nimalarni programmalarini, iqtisodiy rivojlanish programmasini o'rgan, o kallangni bum bum deyish kerak-da, do'stlarim. O sen arzon nima piarchi Kusherbayev. Bo'ldi bas endi, real narsalarni olib chiq. O'zingni vazifangni bilmaysan, hatto prezident hukumatni tanqid qilishi mumkin. Yo'q deb yig'laysan. Unda sen kimsan? Mana shunaqa savollarni beringlar. O Alloh qulub, nimaga tayyor taraqqiyot strategiyasi, ham ma'naviy, ham iqtisodiy, nimaga olmaysan? Ya undan zo'r senda nima bu taklif bormi? Olib chiq. O'zi olimmisan, nima qilgansan? Olib chiq. Tamom assalom. Mana shunaqa savol-javob bo'lish kerak. Xalqim, sizlarda ham juda ham ko'p imkoniyatlar bor. Siyosiy bo'lmasa ham ijtimoiy talablar bilan chiqinglar. O'sha millionlarni bepul o'qitish, boshqa yo'limiz yo'q. Moddiy resurslar qayta ishlab boy bo'la olmaymiz. Sababi ham bor, oqibati ham bor. Biz kuchaysak, 1 yilda Rossiya, 5 yilda G'arbiy Yevropa darajasiga chiqib, qolganlar hammasi bizga birlashadi, Turkiston o'z-o'zidan birlashadi. Hali Xitoy bizni egallamasdan turib, baribir G'arb bunga yo'l qo'ymaydi ma'lum muddat. Keyin bu ham bular ham G'arb hech narsa qila olmay qolardi. Xitoy kuchayishda davom etyapti. Oqibatini men sizlarga aytdim. U hatto korrupsionerlarga ham yomon narsa. Har kuni piq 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 degandan tomoshani odamlar kutadi, haligi pashani o'ldirib mazza qilgandek, o'sha narsani ko'rib mazza qilaman deydi. Lekin u mazza qilishdan foyda yo'q. O'sha aboyda qon qilishdan bizga foyda bo'lmagan kabi, ularda jazosini Xudoni o'zi bersin deyish kerak. Tushunarlimi? Shaytonlarga xizmat qilganlar uchun. Ularga insof tilaylik, do'stlarim. Endi dindorlar ham sal endi haq tomon bo'lish kerak. O'sha diniy ulamolar ham DXX DXX'ni ichida ham xalqparvarlar bor, o'shalarni ko'tarishimiz kerak. Shoirlarni ichida ham turkiylikni, mardlikni, ana hezalak she'rlar emas, ana nimaga o'xshagan?
ana ikkala bolaga o'xshab, ya'ni ikkita chiqadi-yu, hezalakchi she'rlar yozib. Men kattani sevib qoldim, onam tengqurni sevib qoldim, bir narsalar debdi. Unisi ezildim, shoptoli bo'lib pachag'im chiqdi. Bunaqalar emas, haqiqiy mardlikni, adolatni, tenglikni, turkiylikni, g'ururni, insonda g'urur shakllantiradigan shunaqa shoirlarni ko'taraylik endi. Ular ham bor. Bu ataylab qilyapti. Ya forsiz, o'rsiz, arabistlar. Mana meni ham aytdim-ku, mana hali kecha kechqurunga shu bir sutka oldin qilgan nima 750 ta bo'lgungacha, 700 tadan 730 ta bo'lgungacha bir qatorda 3-4 soat oshib bordan reski tormoz bo'ldi. Keyin o'shandan beri 900 ga endi chiqdi, juda ham sekin. Ya'ni ular nima qilyapti? Hatto mendan savol beryapti messenjerda, ana turibdi xatlari ham. Nimaga sizga komment yozib bo'lmayapti? Kommentlaringiz quluflangan deya. Ya'ni bu forsiz, arabiz, DXXning eng iflos forsiz arabiz nima pensiyaga chiqqan nimalari o'sha tepasida turgan korrupsiyadan xo'jalar, xo'jayinlar buyrug'i bilan meni bloklayapti. O'sha Amerikada turganmi yo boshqada turganmi, aqllilari bor-da maslahatchilari. Haqiqiy forsizlarda ular, tushunarlimi? Biz turkiy xalqlar, o'zbek xalqlari ham endi birlashish vaqti keldi. Mana qayerdan boshlash kerak? O'zbek o'zini olimini ko'tarish kerak. Forsizlarni chalg'ituvchi shoirlarni emas, tushunarlimi? Yoki bo'lmasam chalg'ituvchi muxolifatni emas. Hech qaysi yo'l ko'rsatgan yo'q, birontasi yo'l ko'rsatgan. Kecha men hammasini asoslab qo'ydim-ku, 9 tasini ham. Chiqsin o'shalar, yo'q, unaqa emas, bunaqa deb. Chiqa olmaydi. Chunki hammasi asosli mening gaplarim. Xo'p, mana bir savollar bor ekan, savollarni o'qiyman. Ko'zim yetgancha domla meni katta harflar yozinglar deb qani men o'qiy olmayapman. Hozir meni postimni o'qidingizmi? Yo'q, o'qimadim. Xalq kambag'allarni o'qitib chet ellarga mutaxassis yetkazib berish va O'zbekistonda dollarlar hozir dars o'qiyapman. Hozir qotib qoldi-da. Simor bossam chiqmayapti hozir. Nima degansiz darschi? Iloji bor borcha qisqa va katta harflarda yozinglar. Ha, O'zbekiston yetkazib berish va o'zbekka dollar keltirish kambag'allarni o'zini ko'tarish loyihasi. Buni nima deyapman har doim? O'sha chet eldagilarga diplom berish, ularni qo'shimcha qiymatini oshirish. Xuddi paxtani qayta ishlab, ip, gazlama ko'ylak qilganda, o'shani mutaxassisni nimasini oshirish, qo'shimcha qiymat, ya'ni ko'proq oylik olishini ta'minlash. Ham armoni ushlanadi, ham obro'si ko'tariladi, ham ko'p oylik oladi va ko'p pul jo'natadi. Hech narsa davlatdan hech narsa ketmaydi. Buni men har doim aytib kelyapman-ku, Sarvar Azizov. Nimaga buni hozir yozyapsiz? Tushunmaganmidingiz? Tushunmadim, nima demoqchisiz? Rossiyalik matematik Grigoriy Perelman tanisizmi? Ha, bilaman. Ming yillikdan beri masalan, endi bitta bu xususiy masala, bu ko'p insoniyatga juda ham katta narsa bermaydi. Xuddi mana men aytdimki, mana sportchilar 1 mm balandroqqa sakradi yoki bitta odamni yiqitdi. Bu hech narsani bermaydi. O'sha millatni obro'si, boshqasi mayli. Unga mashina beryapti. Nimaga prezident mana 5 ta matematika bo'yicha oltin medal olgan bolalarimizga o'shanaqa mashinalar yoki taqdirlash bermaydi? Nima uchun? Ilm kuchi jismoniy kuchga nisbatan ahamiyatliroq-ku. Uni natijasi kuchli-ku. Agar olim bitta to'g'ri xulosa qilsa, u dunyoni qutqarishi mumkin. Masalan, o'sha odamni qiraydigan virusga qarshi davo ishlashi mumkin.
yoki masalan energetika xavfsizligini ta'minlashi mumkin, yoki masalan kelayotgan asteroidni yerni yo'q qilib yuboradigan asteroidni uni boshqa yerga yo'naltirishni yechimini topish mumkin. Ya'ni insoniyat qutqarish mumkin. Yangi bitta xulosa. Bitta kichkina 1 mm baland o'tdagi sportsmen sakrassa o'zgartirish qilgandek. Lekin yangi xulosa qilish uchun bu juda ham ahamiyatli insoniyat uchun. Nimaga o'sha 5 ta matematika bo'yicha 6 medal olganlarni hech kim gapirmaydi, mashinalar tarqaladi, sport bo'yicha olimpiada 6 medallarini hamma biladi, hamma chapak choladi. Ya'ni biz shakl bilan yashayapmiz, bu jismoniy o'zgartirish bu shakl. Fikr o'zgartirishi bu mazmunku do'stlarim. Butun masalan mashinani o'sha sportsmenlarga qilingan mashinani dvigateli-yu, uni ishlashi-yu hammasi bu olimlarning ishi-yu. U kuchli polvonlarning ishi emas-ku. Polvonlarga beryapti mashinani. Olim bo'ladigan potensiali bor. Dunyoda matematik olimpiadalarda 6 medal olgan 5 tasini biroq bilmaydi ham, ko'tarmaydi ham, mashina boshqa narsa sovg'a qilmaydi. Prezidentga yetkizinglar bu narsani. Prezidentga yetkizinglar. Prezident atrofidagi haligi bekorga xalq pulini yeb yurgan o'zlari nima aristokrat maslahat chiqib yurgan nimalarga yetkizinglar bu narsani. Ular hammasi xalqni nimasini, orzularini, real qadriyatlarni ko'tarmayapti, tushunarlimi? Hayvoniy qadriyatlarni ko'taryapti. Sport ham aslida hayvoniy qadriyat. Bunday olib qaraganda kimdan kim zo'r kelishi. Aql, fikr birinchi o'rinda bo'lishi kerak. Ham dini, ham dunyoviy ilm birinchi o'rinda turish kerak. Aql kuchi, biz insonmiz. Unda sherlarga berish kerak mashina. Sher o'sha Jalol bir narsa yebdi ham, bir pasda yanchib tashlaydi. Ayiqqa berish kerak bo'lmasa, mana gap qayerda, tushunarlimi? Mantiqsizda bu mana dunyoda lider qilinganlar hammasini qilayotgan ishlari, atrofidagi maslahatchilari bum-bumda o'shandan kelib chiqadi. Insoniyatni, jamiyatni taraqqiyotini ta'minlayotgan insonlarni turmush darajasini ko'tarishga sabab bo'layotgan narsalar bu olimlar, fikr kuchi deyish kerak-da. Demak, fan olimpiadalarining oltin medal sovrindorlarini undan ham ko'proq sovg'alar bilan qilish kerak. Biz millatni reytingini oshirayotganlar haqiqiy shular. Ertaga millat uchun foydali, insoniyat uchun foydali nimalar keltiradi? Bular rag'mantlik deyishdi o'rniga olimlarni, haqiqiy olimlarni haydaydi. Ya'ni ularga sharoit qilmaydi-da, patxalinlarda akademik qilishadi, boshqa qiladi. Raskrutka qilishadi, tushunarlimi? Men chaqirdim o'sha Bo'ronov degan tilshunos, Qozoqboy yo'ldosh bir narsalarni ham, Anvar Bo'ronov ham chiqmadi, qochdi ular ham. Chunki olim emas ular ham, tushunarlimi? Vitrina. Ularni tepasida turganlar haqiqiy forsistlar. Faqat o'zbek millati uchun, ha mana qozoq bashara qozoqlar ham turibdi-ku, o'shlar qilyapti deyish uchun. Ya'ni haqiqiy nima qilayotgan millat ustida rivojlanmasi ta'minlayotganlar fors, o'rus, arabistlar. Millat hech qachon nima qilmaydi. Menga qarang, nima? O'zingizni basharangizni nima qiling? Sarvar Azizov bir marta ham menga qanaqadir shunga o'xshaganini nima qildingiz? Bu narsani olib chiqqan boshqalar bir narsalar deb isbotlang deganman. Isbotladingiz. Esingizdami? Men sizni basharangizni ham tanimayman. Qanaqadir bir bolachani ko'zingizga taqqan nimani olib chiqqansiz? Real odammisiz yoki bo'lmasam trollmisiz, boshqamisiz bilmayman, tushunarlimi? Sarvar Azizov, xayolingizga kelmasin. Bu loyihani men oldindan aytib kelyapman. Bu hech qanaqa yangilik yo'q. Meni postimni o'qidingizmi? Qanaqa postingiz? O'qimadim. Xalq kambag'allarni o'qitib chet ellarga mutaxassis. Men nima deb kelyapman? Mana boshqalardan so'rang, men maqolalarimni o'qing. Yillardan beri yozib kelyapman. Domla Rossiyadagi buni gapirdim, javob berdim. Hozir savol bormikan? Savollar ko'ray. Ustoz, ilmiy ishlaringizda mantiqlik ko'rdim, deyapti. Xaris Harbor. Rahmat ko'rgan bo'lsangiz. Atrof nur taratib o'zini qurbon qilgan shamga o'xshaysiz, ustoz. Sham so'zining etimologiyasi sh tanaku.
Şi tana bolsa men aytdim ki şir tanadan çıkan ir bo'lganlar şir süt bo'ladi. Yoki şir bo'ladi, er bo'lgan tanadan çıkan şir bo'ladi. Yoki o'shani qoplangan va doimiy turadigan şir. Gapirganingizda bir marta chiqadi, keyin to'xtaydi-ku, o'shani şir doimiy emas. Agar t bo'lsa doimiy bo'ladi. S o'sha narsani nimasi, qoidasi yoki bo'lmasa sirt ma'nosida. Şirs bo'ladi. O'shancha şirs o'sha nima bo'ladi? Şir o'sha şir hayvon. Şirs o'sha narsa. Bu narsalarni tushundim. Demak, shunday bo'lgan ekan, sh tana dedim-ku, shir, shir, shirim, hammasini aytdim. Demak, sh tana bo'lsa, chunki ilon is degan so'z ilondan olingan, dumi shalqildoq ilonning dumi sh deydi. Ya'ni dumigacha s oxirigacha h cho'zilgan qo'l cho'ziladi-ku, tanadan uzayadi. Demak, dumigacha, demak s h sh. Demak, sh butun tana bo'ladigan bo'lsa, boshdan oyoq tanasini am olsa, tanasini o'ziga olsa, ya'ni ki tana siz rizqingizni am qilasiz-ku, olasiz ikkala qo'lingiz bilan. A, m, m ikkala qo'l. Demak, tanasini o'zini tazasini o'zi olar ekan, o'zi rizqini ikkala qo'l bilan olgan sham sham ekan, o'zini o'zi yeydi ekan. Mana ko'ryapsizmi? Sh tana am olar ekan, o'zini tanasini olar ekan, boshqa joydan bir narsa olmaydi ekan. O'zini tanasini o'zi olishi bu sham ekan. Tushunarlimi? O shamdan olinganligi uchun quyoshni shams deydi ekan. Tushunarlimi? Sdan-ku. Endi dalchi. Dalchi ketaylik. Sham, shams, yana nima dedim? Ha, ilk dedim, ichida joylashgan dedim-ku, i joylashadi. Ichi i ichi. Ichaqdan olingan-ku. İçak, hıçak tutup kalasın, o içide buladık, o adamın içinden bir nesne buladık, o i tovuş çıkardı. O için hıçak, İngiliz dili deyem hıçak, Uzbek dili deyem hıçak. H uşa çözülüşü, H buluşu, i içide, ç, uşa tovuşu bile bağlı. Hıçak. Demek şuna kadar olsa, içide olsa i, tovuş i, içide i, l cöyleşken olsa il buladı. O için bağlı ağzına çıkıyorum ilindi, setkenin içine çıkıyorum diyorlar, c il, c trikler ku, cura, boshqa dedim ku j tanalar a joylashgan i l ichida l joylashgan bo'lsa jail bo'ladi. Ingliz tilida jail degani qamoqxona degani yoki prison, reason degani yoki reason degani is in is unda is qilish mumkin. Agar prison bo'lsa is is in bo'lsa is davomiylik. Izni davomiylik. Endi prison bo'lsa majburiy pa u teskari tomoni qismi-ku. Qisman misol uchun part degan, parsha, parcha degan. Demak, o'sha yerda izi faqat chegaralangan bo'lsa, tushunarlimi? Prison bo'ladi. Yoki jail, j trik narsalar, e o'sha joy, il, jail, ilingan. Demak, il bo'lsa, ichkarida joylash il bo'ladigan bo'lsa. Endi qarangda, agar shunday bo'ladigan bo'lsa, il tushunarli. Unda ma il bo'lsa, qarang, il bo'lsa, ichida joylashgan. K bo'lsa uni inkor bo'ladi. Demak, ichkaridan chiqqan narsa ilk bo'lar ekan. Qiziqda ilk bo'lar ekan. Endi o'sha ilk chiqqan narsani ega bo'lish. Ichkaridan chiqqan narsa ilk bo'lsa, unga ega bo'lish milk bo'lar ekan. Onadan nima chiqadi? Ichidan i, l joylashgan k bo'ladi. Ya'ni inkor bo'ladi. Ichida joylashgan narsa tashqariga chiqib qoladi. O'sha ilk bo'lar ekan. Endi ilk qarangda ichida joylashgan narsa. O'shancha ilk deysiz-ku, o'sha ichida joylashgan narsani qoqib olsangiz, qoqishingiz u k inkor bo'ladi, chiqarib olasiz. O'shancha ilk bo'ladi. Endi qarang, ilk ichkaridan chiqqan narsa ilk bo'lsa, o'shani ega bo'lish milk bo'ladi. Qarangda, milk bu sut-ku. Ya'ni ilk uni o'shandan ilk ichidan chiqqan narsani dastlabki deydiga. Odam birinchi sutni emadi-ku bola tug'ilganda. Demak, ilk rizqi ega bo'lishi ikkala qo'l milk bo'ladi. Ma ko'ikkala qo'l.
endi milkni endi ikkala qo'li bilan olmaydi-ku bola. To'g'ri-to'g'ri onasi og'ziga solib qo'yardi-ku. Uni nima-nimadan oladi qo'li bilan olmasa. Siz ovqatda go'shtni qo'lingizdan olib yeysiz. Uni og'ziga solib qo'yadi, tishingiz ham yo'q hattoki. O'shani bunday tortib yemishingiz ikkala qo'lingizni o'rniga nima ishlaydi? Milkingiz ishlaydi, hali tishingiz chiqmagan. O'shani biz o'zbek tilida milk deydi. Qarang, ingliz tilida o'sha suyuqlik ega bo'lganmiz. İlk ega bo'lganmiz, ikkala qo'limiz ega bo'lganmizmi? İlk u bizning rizqimiz, ya'ni ichkarida joylashgan inkor bo'ladi. Ichkaridan chiqayotgan narsa shirga o'xshab, shey ham tanaku. Shirga o'xshagan narsa faqat boshqacha tasvirlanyapti. Ichida l, i ichida l joylashgan, k inkor bo'lish, ya'ni tashqariga chiqyapti. O'sha sut ilk. Demak, sut bizning birinchi ovqatlanadigan narsamiz bo'lganligi uchun ilk degan so'z kelib chiqqan, ya'ni dastlabki degani. Bu ham tushunarli. Endi o'sha narsani biz ega bo'lishimiz, ikkala qo'l ega bo'lish, ikkala qo'lga ega bo'lish-ku, hali moldagi. Ikkala qo'lingizni olsangiz mol bo'ladi-ku. Demak, m ega bo'lish bo'lsa, ikkala qo'ldan olingan bo'lsa, o'shani ega bo'lishimiz milk bo'ladi, ya'ni sut bo'ladi. Ingliz tilida milk, o'zbekchada sut. Endi qarang, o'sha milkni boshqacha ma'nosi, xuddi o'sha jarayonni ikkinchi ma'nosi, o'sha ilkni oladigan qo'lda o'rniga ishlagan narsa tish chiqmagan joy hali rus tilida molochniy zubi milk o'zbekchada ko'rdilaymi gapni bitta jarayondan til hosil bo'lgan uni kim bo'lgan bu molochniy zubi rusiyaga undan chiqqan suyuqlik ya'ni sut bizda sut bor siz milkda inglizchada ya'ni o'sha sutni olgan molochniy zubilar hali tish chiqmagan joy milk o'zbekchada mana shunaqa qilib taqsimlangan til do'stlarim Bu juda ham tushunarli. Men uchun bir 2x4 dunyo tillari. 2x4. Shu darajada oson. Faqat odamlarga tushuntirish qiyin, chunki odamlarda dunyo qarashi boshqacha shakllangan. Ya'ni ularda tasavvuri, dunyo qarashi boshqacha shakllangan bo'lganligi uchun ularda o'zgartirish uchun vaqt kerak bo'ladi. Ya'ni ular odamlar fikrlamaydi, shakl bilan fikrlaydi, yodlangan narsalar bilan fikrlaydi. Agar matematik mantiq bilan, tabiat falsafasi bilan fikrlaydigan bo'lsa, dunyoda juda ham ko'p narsalar xato. Men kecha aytdim, fizikani 80%dan to'g'ri, 100%ga yaqin matematika to'g'ri. Qolgan fanlar hammasi yolg'on dedim. Albatta, ximiya bilan biologiya, fizikani qismi sifatida u ham o'sha 80-90% atrofida to'g'ri. Qolgan fanlar yo'q va u yolg'on. Sun'iy fanlar fan emas ular o'shaning uchun. Iqtisodiyot, nima? Endi mana tilshunoslikda ham hatto men hozir olamshumul ish, Nobelga darajasidagi ishni ham baribir men o'sha ilm deb hisoblamayman, chunki u o'zi asl matematika va mantiqdan kelib chiqadi bu narsa. Mana shu hozir o'sha sutni ilk rizqini ega bo'lganda chiqadigan narsa milk ingliz tilida sut, milk deyiladi. Yoki o'sha narsani olish instrumenti ikkala qo'lda o'rniga o'sha tish chiqmagan joylar ishlaydi, o'sha milk. Ya'ni molochniy zubi. Shunaqa shakllangan hamma narsa. Olma, dontek, eva, ega bo'lgani meva, tushunarlimi? Olma degan narsani olib turib eva ega bo'lgani, m ikkala qo'lga egani, holiki ilk ega bo'lgani milk bo'lganda, eva ega bo'lgan narsa meva, tushunarlimi? Bular hammasi tushunarli. Ya'ni men ham induktiv ham deduktiv yo'l bilan ham nazariy bilan praktikada asoslayman yoki praktikasini nazariyani tasdiqlash mumkin. Ikki tomonlama tasdiqlangan, ya'ni confirmation, dvoynoy confirmation bor. O'shaning hech kimdan qo'rqmayman ham. Chaqiraman любой akademik, tilshunosmi, forsizmi, o'rusizmi, arabizmi, inglizizmi. Lekin bu narsani ko'tarish kerak, konferensiyalar qilib, o'sha konferensiya zallarida hech narsa, hech qanaqa nimasi yo'q, quruq shakl o'sha sitilarda konferensiya zallar, bir narsalar qurib qo'ygan. Nima, unda yana navbahorga o'xshaganlar borib turib, o'sha korrupsionerlarni PR qilish kerakmi endi? Shuning uchun qurildimi xalq puliga? Yo'qmi xalqni ko'taradigan, millatni ko'taradigan, uning tarixini, tilini, ilmini, sivilizatsiyadagi o'rnini ko'taradigan mana bu olimlarni haqida konferensiyalar, ular ishlari bo'yicha konferensiyalar qilish kerakmi? Yoki bo'lmasa anu antikorrupsiya xalqni korrupsioner qilganlarni haligi anu nima, men Firuzaman deganda fake, yolg'onda ham yoki bo'lmasa cho'mishni qo'llayman, ilmni qo'llayman, beshta zo'rlagan. Shunaqa narsalar uchun qilinyapti bu narsa xalq puliga.
o'ylanglar sizlar nima qilyapsiz? Nima qilib bu shayton malaylari nima qilishyapti? Tushunarlimi? Sizlar ko'tarasizlar, sizlarga kerak bo'lsa, men taklif qildim, sizlar buni bosishlaring kerak. Ijtimoiy talablar bilan chiqishlaring kerak. Siyosiy ham emas hattoki. Bu men hozir aytayotganlar umuman siyosat haqida emas. Ya'ni ijtimoiy talablar. Iqtisodiy rivojlanish, ijtimoiy rivojlanish, madaniy rivojlanish. Men hatto kim prezident bo'lsin, bo'lmasin ham demayapman. Shu paytgacha gapirmadim. Menga desa, robot bo'lsin, kompyuter bo'lsin, sun'iy intellekt bo'lsin, lekin unda strategiya bo'lsin. Mana gap qayerda? Ya'ni u kim prezident bo'lishi emas, qaysi formula ishlashdi. Lekin bu formula ishlamaydi, bu faqat uni korrupsionerlar tushunib yetmaguncha real xavfdir. Nafaqat o'zlarini falokatga, keyin bu oqibat haqida o'zim gapirdim. Ham xalq pastradan qiladi. Stradat qiladi bundan ham korrupsionerlar o'zlari hatto ularning avlodlari. Men hamma uchun foydali hech qanaqa mablag' ketmaydigan rivojlanmaslikdan rivojlanishga o'tish nimasini ko'rsatyapman. Algoritmni ko'rsatyapman. Endi menimcha tugatsagan bo'lardi, ko'payib ketdi, cho'zilib ketdi. Ilyas Shonqulov, assalomu alaykum. Yaxshimisiz domla? Faqat rivojlanish formulasiga o'tish kerak albatta, deyapti Ilyas Shonqulov. Mana shuni sizlar ko'tarib chiqinglar, bitta meni o'zimni nima qilishmayapti, hattoqa Jumanazarga chiqarib qo'yapti forschistlar. Tushunarlimi? Endi hamma kulsa, Jumanazar esa ha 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 ha. Esa bo'ldi, o'zlari kallasi bilan dumbasi bir xil dumaloq musor chiqardi, tushunmaydi ular. Aqli ham yetmaydi bunaqasilar. O'sha uni olib chiqish kerakda, просто dar odamlar tushunmaydi ham da bu narsani, tushunyapsizlarmi gap qayerda? Bilasizmi siz 22 asr oldinda bo'lasiz, bo'lishingiz kerak. Balkim o'shanchadan men muzlatib qo'yganman 11 yil oldin, ba'zi odamlar tushunmaydim. Men deb turib konservatsiya qilib qo'ygandim, konservatsiya. Chunki yana bitta sabab bordi, o'sha paytda panturkizm hali amalda edi, ya'ni bu meni qilayotgan ishlarim turkiylarni dunyoda sivilizatsiyadagi muhimligini ko'rsatadi. Tilni kelishi, fanlarning tabiat mantiqi fani, bu fizika, ya'ni tabiat falsafasi ni tili, bu matematikani asosisi turkiylarligi, inson tilini asosisi turkiylar ekanligini men asoslashdan qo'rqmayman, lekin meni og'zimni yopishadi baribir, chunki panturkizm turkiylarda yana g'aflatdan uyg'onishga hali ruxsat yo'q dedim. Lekin men ruxsat bo'lganligini tushunganim uchun boshladim. Lekin bizdagi korrupsionerlar, forsistlar, o'rusistlar o'ylayapti, hali ham o'sha proyekt turibdi, panturkizm deyapti. Aslida unaqa emas, do'stlar. Mana gap qayerda? O'shani men ham siz aytgandek gap 22 asr ekanligini bilaman. Hattoki men o'sha butun na neft, na boshqa kerak emas alternativ energetika bo'yicha butunlay fundamental fizikadagi fundamental nazariya bilan shug'ullanganman. O'zim ham qo'rqib ketaman uni hattoki nima qilsa. Birov bilib qolsa nima qiladi deb, tushunarlimi? Gap shunda, fizikadan savol bersa ataylab buni chalg'itib tashlashga harakat qilaman, chunki menga provokatsiya qilib turib meni provokatsiya qilsa men gapirib yuborishim mumkin-da, gap shunda, tushunarlimi? Meni provokatsiya qilsa men hech narsani o'ylamayman, hatto o'zim jonimga xavf bo'lishini ham o'ylamasdan gapirib yuboraman. Mana shu gap shunaqada. Men uni hech kimga aytmoqchi emasman har qanday sharoitda, chunki u hozirgi dunyoni boshqarayotganlar meni hisobimda odamlarga nisbatan 3 yoshar bolani aqli qanaqa bo'lsa shunaqa aqli. Siz mana 22 asrda deyapsiz. 22 asrda emas, hozirgi asrda, bugungi kunda hisoblaydigan bo'lsam, dunyoni boshqarayotganlar va dunyodagi hozirgi odamlarning dunyo qarashi men uchun 3 yosharlik bolani nimasi. Men o'shanga gugurtni bermayman-ku. Bu planetani yo'qib yuborishadi ular. Hali atom bombasidan bir necha barobar qudratli narsa. Shuning uchun hech qachon buni olib chiqmayman. Oldin mana shu tilshunoslikni, turkiylikni o'qitishdi. Hech kimga zarar keltirmaydigan narsalar hali amalga oshiraylik mana. Davlatdan ham pul ketmaydi, birovni o'ldirmaydi ham, birovni sochidan tukam tushmaydi. Tuki ham tushmaydi birovni boshdan. Hatto ispaniyollar gapirishsa uzoqroq ketay. Demak, sizning gapingizda chon bor, 22 asr balkim.
Lekin men 22-chi asr bo'lmasam shu asrdagilarni nimasiga ishonmayman. Ularni tushunishiga tushunalim. Oldin shuni tushunib olsin. Nimaga tushunishmaydi o'sha akademiklarni men haqorat qilyapman hattoki. Birontasi chiqmaydi. Ko'ryapsizlarmi gapni? Sizlar yordam beringlar. Qo'zg'anglar, ularni ham provokatsiya qilinglar. Sizlar olimmaslar denglar, sizlar bum-bumslar denglar. Mana shunaqa narsalarni yozinglar chiqsin. Sal agar olimlik g'ururi bo'lsa birontasida. Unaqalar bordir balkim bitta yarimta. Domla havo sovuqmi yoki sovuq joyda ketyapsizmi? Yo'q, yomg'ir bo'lganida hozir yağmur toxtagan, yağmur betta issiq bo'lgan kuni birdaniga yağmur yog'adi, hamir akyan-ku bu. Birdaniga yağmur yog'adi, keyin soviydi havo. Havo normal, juda zo'r havo. Domlajon, borish yo'llari to'g'risiga, men to'g'risi bilmayman, bor kelish yo'llarini men olim sifatida meni har doim chaqirardi. Menga hech qanaqa muammo bo'lmagan. Hozir bilmayman qanaqaligini, internetda to'lib yotibdi nimalar. Har xil maslahat beradiganlar, advokatlar, immigration advokat deydi, immigration lawyer deydi. O'shlar nimalari bor. Assalomu alaykum. Jonlida yangi 12 avgustmi? Ha. Ravshan Salimov. Menimcha savollarim yo'q edi. Xayrli kun, xayrli tun, rahmat. Demak, entomologiya bo'yicha savollarga javob berdim shekilli. Juda ham qiziq. Assalomu alaykum, yaxshimisiz domlar? Faqat rivojlanish bo'lmasa bo'lish kerak, albatta. Xo'p, atrof nur taratib o'zini qurbon qilishga shamda aytdim, sham nima deganligini. Ustoz ishlaringizga. Endi hamma o'ladi, 5 kunlik dunyo do'stim. Lekin siz o'zingizni nima uchun dunyoga kelgansiz va o'sha narsani nima qilish kerak? Odam sezadi o'zini nima uchun kelganligini, tushunarlimi? Yaratgan ma'lum shans beradi o'sha nimalarni missiyangizni amalga oshirish uchun. Rost u sizga shunaqa fikrlarni beribdiki, o'ldirish uchun fikrlarni bermaydi. Uni odamlar bilish uchun, qilish uchun. Demak, bu narsani sizlarga yetkazishga o'sha yaratgan tomonidan menga o'sha narsani bildirgan ekan. Men sizlarga bildiryapman. Men prosta vositaman xolos, tushunarlimi? Bu dunyoni o'zi bunday olib qarasangiz, undagi mo'jizalarni o'zi qancha dunyoni bilgan saringiz, siz buni yaratilganligi haqida ko'proq kuchliroq xulosalar paydo bo'ladi. Hech qachon bu tasodifdan bo'lmaydi, hech qachon, do'stlarim. O'shaning uchun korrupsioner do'stlarim, sizlar dinga ham ishonmaysizlar. Masalan, olimning fikriga ishoninglar, bu oxiri juda ham kulfatli matematik modelga ishoninglar. Agar o'sha harom, halolga ishonmasalaring, bu bunaqa gunohlarda oxirida do'zaxda yonishga ishonmasalaring, hattoki bu dunyoda hattoki farzandlaring, mana bo'lgan voqealarni ko'ringlar, o'sha arab bahorida, undan oldin, keyin xonlik, sultonliklarda qanaqa bo'lgan? Ayash bo'lmaydi hech qachon. Tembolistlarni faqat xalq qutqarib qolishi mumkin. Sizlar xalqqa faqat tayyor mana sizlarga hatto ayblaringdan kechaylik, pulni egalari bo'ling, mol-mulkni egalari bo'ling, chunki mol-mulkni egasi kim bo'lishi muhim emas. Hatto davlatniki bo'lgan o'sha Sirda ham juda ham zo'r bo'lmagan, hatto xususiy asosiy mulklar xususiy bo'lgan Amerika, Yevropaga nisbatan. Mulkni egasi bo'lib qolaveringlar, faqat formula o'zgaradi. Ya'ni sizlar endi raqobatga yo'l ochiladi. Ya'ni investitsiya keladi, ish o'rinlari hosil bo'ladi. Endi bilimlilarni olasizlar, chunki 1 so'mdan 2 so'm qilishga harakat qilasizlar. Hozir o'g'irlaganlaringizni sotib qo'ymaslik uchun bilimsizlarni olasizlar. Mana hamma narsa o'zgaradi 180 gradusga. Keyin biz bolalarimizni hozir to'siyapsizlar oldini, o'sha toshib poshiblarga ham balkim haqida ham yo'l bermayotgandir sizlar o'qishga. O'sha toshib misolda bittasi boya yozdi, uni qo'lida emas-ku nima hamma narsa. Hozir o'sha toshib ingliz tilini o'rganish bahona hammasiga aytish mumkin, top universitetlarda o'zingni fani bo'yicha perevod qil desin. Hozir shunaqa deyish mumkin-ku. Bekor o'tirma hammang. Bugungi materiallarni o'rgan dunyo standarti bo'yicha deb turib, hammang perevod qil degan buyruq berish mumkin-ku, masalan, nima o'sha tosh qulubdi qo'lida.
nimaga qilmaydi? Unga vaqt ketadi-ku. 6 oy ketar, 3 oy ketar, balkim 1 yil ketar. Shuni qilish mumkin uni hech qachon millionlarni o'qitishga qo'rqsa degan. Qo'rqadigan bo'lsa. Masalan-da, hech narsa qilmayapti-ku. Shu javob berish mumkin-ku menga. Bog'lanish mumkin-ku mutaxassislar orqali o'zini aristokrat hisoblamasdan. Mana gap qayerda do'stlarim. Dalish ketamiz. Domla meni bunu okudum Sarvar Dinmez. Ben sizini işitip bor yapman. Sizden ilham alıp men bir proyektini gözgendim. Bu proyektini kollaş adamlar özü adamlar özü kılışı kılış gerek bu proyekti siyasetçi ve mensebdarlarga fayda yok bo'lganda kamaylar o'zini qutqarish amaldorlarsiz. Domla, men troll emasman, juda yaxshi troll bo'lmasangiz. Faqat men endi rasmi yo'qlarda asosiy trollar. Siz ham o'zingiz rasmingizni qo'ymaganingizga men trollmisiz deb so'radim xolos. O'zingiz rasmingizni qo'yib qo'ying. Salom Mahmudjon aka. Ilohim, charchamang har kuni efirga chiqish kutar ekansiz qoyil. Bilim ichingizda sig'mabdi ekan rahmat. Ekan rahmat sizga. Gap bunda emas, men prosta boshqalar ham bilsin deyapman xolos. Assalomu alaykum domla. Ishlaringiz yaxshimi? Omad tilayman sizga. Men hammaga o'xshagan dangasaman biroz. Lekin boshqalar bilish kerak. Chala so'yib bermayman-ku, misol uchun. Odamlar oxirigacha bilsin deyman-da, tushunarlimi? Bir narsani o'rtaga chiqsang qilpillashni qo'yma degan gap bor-ku. O'zi men buni chiqmoqchi emas edim. Jasur Hamrayev menga aytdi, siz bilish kerak buni siz ishlaringizda. Demak, tushundingizmi dedim. Birinchi men bilan intervyu qilgan telefonda yozib oldingizmi meni dedim. Yo'q dedi. Endi u fikr kelmasligi mumkin endi qaytib dedim. Chunki menga bir marta keladi, keyin qaytarmayman dedim. Men sizni intervyu qilaman, siz haqiqat olim ekansiz, sizni gaplaringizni sezdim dedi. Keyin men bilan gaplashgandan keyin siz o'zingiz nima kanalingizda olib chiqing buni dedi. Keyin ikkilanib mayli dedim. Yaxshi jurnalist Jasur Hamrayev. Keyin olib chiqqanimdan keyin endi haliga aytgandek-da men umuman siyosatsiz olib chiqdim, etimologiya bo'yicha chiqdim. Sekin-sekin qarasam, tayyor. Hatto men o'zim o'yladimki, men hozir O'zbekistonga bu loyihalar olib chiqsam, xuddi bepul bittasi milliard dollarni taklif qilsa, olmasligi mumkin emas-ku. Shunaqa olmasligi mumkin emas. Buni olishadi. Olimlar bor u yerda, siyosatchilar bor, xalqparvarlar bor, millatparvarlar bor. Nimaga u tinch yo'l bilan hech qanaqa rasxodsiz rivojlantirish mumkin, millat obro'sini oshirish mumkin, ilmni ilm markaziga aylantirish mumkin mana shu nazariya bilan degan xayol dedim, qarasam teskari narsalar hammasi. Keyin ular bilan kurash davomida siyosatchiga aylanib ketdim-da. Tushunarlimi? Ya'ni o'zimda qarashlarim bor edi, rivojlanish, rivojlanmaslik formulalari. Lekin buni men buni endi to'g'risi qanday olib chiqish kerakmi, kerak emasmi, tushunadimi, tushunmaydimi, nima qilyaptim. Haqiqatda ham shu men aytgan narsa rivojlanmas formulasi amalda ekanligini, millat tepasida millatparvarlar emasligini o'zim his qildim tajribamda. Men axborot bo'yicha ham hozir manipulyatsiyasi bo'yicha ham ish qilyapman, bilaman nima uchun meni to'siyapti. Qayoqdagi bu ahamiyatsiz narsalar bilan sirozi blokirovat qiladi. Qanday qilib qilishini ham bildim, chunki masalan, ahamiyatli narsa, millat uchun foydali,
tahliliy narsalar chiqsa, sразу bitta troll chiqadi-da, bitta oddiy post qiladi. "Oo, havo isib ketdi, sovib ketdi." Yo masalan, "Oo, men sevib qoldim o'zimni kattasini." Yo bitta sherini qo'yib, bitta ko'tini qilbanlatgan bitta bolachani olib chiqadi-da, 100 ta, bir necha 100 ta like qo'yib yuboradi, tamam. Shu bilan meniki hech kim ko'rmaydi. Mana shunaqa narsalar haqida axborot mafiyasi bilan urush kerak. Axborot mafiyasining tepasida turgan fors, o'ris, arabistlar, ularni yo'qotishimiz kerak. Demak, to'g'ri fikr hosil bo'lmaguncha to'g'ri xulosa bo'lmaydi. To'g'ri xulosa bo'lib, to'g'ri yechimni bilmaguncha odamlar adashib yuraveradi. Asosan rivojlanmaslikning asosiy sababi faqat bitta bilimsizlik, xalqni bilimsizligi, xalq bilmaydi. Qayerda yechim, muammoning asosi qayerda, uni yechimi qayerda? Mana endi biladi. Xalq endi biladi. Endi nimani talab qilishni biladi, qayoqqa yurishni biladi, konkretni talab qilishni. Agar faraz qiling, hech qanaqa sizda yechim bo'lmasa, hatto prezidentlar almashsangiz, nima talab qilishni bilmaysiz. Kim chiroyli gapirsa, o'shani saylayveras. O'sha klanni boshlig'i chiqaveradi, tushunalim gap qayerda. 1 yil, yarim yil, 3 oy gazingiz, svetingiz bo'ladi, yana bo'lmaydi. Mana gap qayerda. Bu maxsus qilinadi. Gaz yo'qligi, svet yo'qligi, ishni yo'qligi hammasi korrupsiya o'zbek emas, o'zbek millatining dushmanlari tomonidan maxsus qilinadi. Men bunga 100% kafilman, asoslayman. Ya'ni o'zbek o'sha xalq faqat mayda-chuyda tashvishlar bilan bo'lsin, tushunarlimi? Ertaga nima yeyishini, qanaqa isinishini, qanaqa salqin nima qilishini, jaziramadan qochishini yoki muzlashdan bolasini muzlatmaslikni o'ylaydi, qornini to'xtatib unda hech qanaqa na siyosat, na fikr bo'ladi. Faqat jahl holatda bo'ladi. Hamma bir-biridan urushgan, jahli chiqqan, hech narsaga ishonmaydi, hayvon darajasiga tushib qoladi. Yana uning ustiga hammani prostitutkaga chiqaradi, hammani dindan ayiradi, dindorlarni rasmini qo'yib turib, so'kinib. Hamma hech narsaga ishonmaydi, na dinga ishonmaydi, na olimlarga ishonmaydi. Na boshqaruvga ishonmaydi, na adolatga ishonmaydi. Mana ataylab qilinadi mana u nima, telefon nima, davlat uchun ahamiyatga ega mashinalarni berib yuboryapti. Ataylab qilinadi. Ya'ni xalqni manqurt qilish uchun, ishonchsiz qilinish uchun, bir-biriga dushman qilish uchun, ya'ni insondagi insoniylikni o'ldirish uchun qiladi. Ya'ni o'zlarida insoniylik yo'q, ular shaytonga aylanib bo'lgan. Qolganlar ham shaytonga aylansin deydi. O'shaning uchun hamma joyda ko'rsalaring 5tasi zo'rlagan, shu ham endi ish bo'ldimi? Prezident qabriga siyishdi, muzokara qilgan, shu ham ish bo'ldimi? Balkonda bittasi nima qilgan, shu ham ish bo'ldimi? Bizda shunaqa narsa tasavvur qilish mumkinmi? Bu ataylab qiladi. Iflos, forsist, arabist, o'rusist bu iflos axborot mafiyasini millat dushmanlarining ishi. Men ko'zingni och xalqim. O'shalarni hammasini yo'q qil. O'sha Said Sharqatovning ham aytdi, "O, real nimalarni olib chiqing, o'sha Said Sharqatovning PR markazingizda. Mana olimni fikrlarini olib chiqing, o'rganing deng. O'rganing deng, maqolalarni o'qing deng. Urushchalamasdan, urush qullikdan o'sha ingliz qullikka o'tganmiz, siz ham inglizchaga chiqaring bo'lmasa ana nimaga o'xshab, millatni radikal qilayotgan Aziza Umarovaga o'xshab." Sotqinmisizlar hammalaring, millatni dushmanimisizlar deng. Ochiqdan ochiq yozinglar. Konkretni 2x2 4. O'shanda anu nima? Vatangado yo'q bo'lgandek, hammasi yo'q bo'lib ketadi. Bum-bum piaristlar, bum-bum siyosatchilar, bum-bum vazirlar nomiga xalqni qonun ichayotganlar, o'sha korrupsionerlarni klanchi nimalari, qo'l oyoqlari xolos ular, tushunarlimi? O'zlarini nima tutayotgan. Mana tamam, o'sha nimadan Toshqulovda so'rang, domlalariga ingliz tilini o'rgan degandan ko'ra, ingliz tilida o'zingni faningni shunchacha perevod qil, eng top universitetlardan degan nima, bu konkretni zadaniya bo'ladi. Ingliz tilini o'rgan bu zadaniya emas. Alifbeni o'rganadimi, ABC'ni o'rganadimi? Ana perevod qilsa o'zi ham fanini o'rganadi. Bugun bugun fan oldinga o'tib ketibdi dunyo standart. Men 50 yil orqada yuribman ekan deydi o'sha domla ham, tushunarlimi? Uning uchun ham qiziq bo'ladi hayot salbal. Keyin u o'zbekchalashtirganda butun xalqimiz o'shandan olib litsenziyalash kerak davlat. Mana dunyoning turkiylarning yangi to'lqini bo'ladi. 3-chi renessans emas. Men o'zi asli turkiylarning yangi to'lqini ot o'rnida diplom berishimiz kerak bepul o'qitib. Qilich o'rnida bilim, turkiylar yana dunyoni yana egallaydi. Mana bu haqiqiy real renessans. 3-chi renessans deb chala o'li qilib olib chiqishdi. O'ldi u ham bu proyektda. Tushunarlimi? O'shaning uchun nima Azizov chala o'li qilib olib chiqmang men proyektimni. Men bilan maslahatlashib qiling agar meni ishlarim bo'lsa. Tushunarlimi?
bittasi yozgan, boshqalar olib chiqqan bu narsalar, birovlar nimasini olib chiqing o'sha, isbotlang. Bu o'zlashtirish deb tushunaman bunaqa narsani. Ha, deya boshqalar ham olib chiqdi-da, bo'pti-da endi deydi, keyin o'zlari nomini olib chiqishadi. Bilaman bunaqa narsalar o'g'irlikni. Men sizni eshitib boryapman, sizdan ilhom olib degan gapingiz, ilhom olganingizda men proyektingizni menga ko'rsating nima degansiz. Meni fikrlarim bo'lsa, egasi menman chunki Sarvar Azizov. Domla, men troll emasman. Troll emas bo'lsangiz, rasmingizni qo'ying iltimos, Sarvar Azizov. Biz odammiz-ku, mana men ham rasmimni qo'yib qo'ygan, hech narsa qilmaydi. Siz jinoyat qilmayapsiz, birovga qarshi gapirmayapsiz. O'zingiz rasmingizni qo'ying. Salom Mahmudjon aka. Ilhom charchamang, buni o'qidim. Ekan rahmat sizga. Ichingizda sig'mabdi. Assalomu alaykum domla. Ishlaringizga chiroq omad debdi Abdulla Shodiyev. Xo'p, O'zbekiston PR-chilar eng bo'lib ketdi-da. Xalqni puli faqat xalqqa qarshi ishlayotganiga men achinyapman-da. Xalqni birinchi o'rinda ularni miyasini manqurt qilishga, ongini manqurt qilishga sarflanyapti-da. Shoirlar, yolg'on nimalar, PR-chilar zo'rlardi qilib dunyoga sharmanda qilib. U odamni yegandan ham battar hali kanibal Afrikani prezidentini ham 5 ta erkak kelin zo'rlasa-ya. U yolg'onligini sraz olib chiqdim. Haligi nimani Dilnurni otish kerak, anoni avaqt nima qilish kerak, kastratsiya qilish kerakligini ham chiqdim. Qambag'onlar bo'lmay, o'zbekni endi kastratsiya qilib o'ldirmoqchimisanlar? Korrupsionerlar bolalariga tengmaydi. Odam o'ylaydiki, o'lim jazosi qo'yilsa, xuddi adolat yuzaga chiqadi deydi. Hali Allaqulov impeachmentni biz tasdiqlashimiz kerak. Xuddi impeachment qilsa, o'rtada prezidentni odamlar boshqatdan boshqa prezidentni uni impeachment qilib, boshqa prezident qo'yib qo'yadi degan. O'sha o'zi davrida, saylov davrida saylanmaydi-ku. Odamlar shakl bilan o'ylaydi, demak impeachmentni kirsak, impeachment ishlaydi deydi. Yo'q, ishlamaydi. Haligi otu nimasini o'limni jazosini qonunni kiritsak, xuddi adolat bo'lib qoladi, odamlar qo'rqadi. Aynan qamoqoldi bolalari, tozalar o'ldiriladi. Mana Karimov davrida tozalar qamal yo'q bo'lib ketdi-ku. Korrupsionerlarga birov tegmaydi. Sizlar mantiq, mazmun, amaldagi mohiyatni tushuninglar-da, shaklga yopishmanglar do'stlarim. Bular sizlar shakl bilan aldaydi, ya'ni shayton ham yaltiroq narsalar bilan aldaydi. Yaltiroq gaplar, mazmuni yo'q axborot nimasidan musur gaplar vaqtlaringda ularni miyalaringni to'ldiradi. Lekin ertaga hech qanaqa foydali axborotni o'zi yo'q. Yangi axborotni o'zi yo'q. Tushunarlimi gap? Hattoki Allaqulovda ham hech qanaqa foydali axborot yo'q. Faqat yig'latadi mavjud narsalarga gapirib, xalqni qiynalganini gapirib. O'zi korrupsionerlarning maqsadi shunaqa, odamlar faqat jahl emotsiyasi bilan bo'lsin. Emotsiya maydonida bo'lsin. Jahl va haligi xo'roz urushtirishlar ham bu jahlda, kim zo'r, kim nima. Sport ham hatto shunaqa, kim zo'r, kim kimni yiqitadi o'sha MMA'dan. Uni yengadi, uni so'kinadi, uni otasini haqorat qiladi, mana shunaqa. Ilmda olimpiada olganlarga beringlar, matematikada 5 ta yutganlarga, ana shularga beringlar asosiy sovrinni, bir nechta mashinani. O, Shavkat Miromonovich, sal mantiqan fikrlanglar endi sizlar. Bu o'sha nima, dunyoning nimasini eng yomon shayton malaylarini maslahatiga kirmasdan. Demak, emotsiya maydonida odam hech qachon fikrlamaydi. Hayvon darajasida bo'ladi. Hayvon irrlaydi bir-biriga, yo yig'laydi, yo qochadi, yo birini ikkinchisi o'ldiradi. Shunaqa holatda bo'lsa, korrupsionerlar pulni o'g'irlash davom etaveradi. Juda bo'lmasa hokim darajasiga chiqarib qo'yadi korrupsionerlarni. Hokimlarni ko'rsatib qo'yadi qizlarga pul uzatayotganini, yo qimmat mashinada yurganini, yo deputat. Ular o'zlarining shogirdlar, ya'ni odamlarni haqiqiy muammoni mohiyatidan, haqiqiy aybdorlarni, haqiqiy o'sha rivojlanmaslik formulasini rulit qilganlarni bilmaslik uchun faqat gap shunda, tushunarlimi? Oliy ta'limda hech bo'lmasa kvotalarni 3 barobar. Men qarang, bu ham hal qilmaydi kvotalarni 3 barobar qilish ham. Men hech qanaqa pul mablag' sarflamasdan o'sha Toshqulovni dunyo standartlariga javob bermaydigan mutaxassislarni emas, dunyo jahon standartiga ham javob beradigan, ham chegarasiz 10 million, hamma 35 million qilsa ham o'qursin. O'sha yoshdan qarigacha o'qisa bo'lsin. O'sha programmani bajarsa, o'sha diplomini olsin. Tamom vasallam. U gastrobayter yurursin, o'qursin.
u band bo'lmaydi, revolyutsiya bilan band bo'lmaydi, nima, pardon bilan band bo'lmaydi, janjallar bilan u Aqida xonimda oilaviy janjallar bilan pasayishda bu. Tushunarlimi gap qayda? Keyin chechenlar bilan o'zbeklar bilan urush bilan band bo'lmaydi. Hammasi sun'iy narsalar, ataylab qilinadigan narsa, ya'ni insonni hayvonlashtirish loyihasi. O eng korrupsion mamlakatlarda rivojlanmas formalarda har qanaqa loyihalar, dunyoni boshqarayotgan tomonlardan qilingan loyihalar eng iflos jirkanch nimalar ana shu laboratoriya o'sha korrupsion avtokratik mamlakatlarda sinaladi. Ularni tepasida turgan o'sha shaytonning malaylari xalqiga qarshi hamma narsani qiladi. Hamma narsani. Hamma narsa shubhali bo'ladi keyin. Mana gap qayerda. Eng bularning ichida eng opasnisi bu axborotdagi o'sha dishoviy soxta PR-lar. O'shandan nima qilishimiz kerak? Chiroyli jurnalistikalar qo'yib qo'yadi. Yoki bo'lmasam men doktorman, fan doktorman degan shaklan bir qanaqadir bir odamlar nomini o'qigan jaranglida men professorman, iqtisod fanlari doktori Sanoqulovaman desa, va bu to'g'ri gapiradi-da bu shu darajada bo'lsa. Ha, PR-chi oddiy yolg'on soxta PR-da o'sha chiqqan 5 ta zo'rlash bilan teppa-teng o'sha men Feruza mana. Kim balkonda shuna ataylab qilinadi buni qarasizlar. O'sha qalampir uzam aynan o'sha Allaqulovga aloqador, uni jurnalistlar ham o'shanga aloqador. O'sha jurnalistlari Minnasa Mo'min Qodirov, Qodir Mo'minni mana Jahongir Muhammadni ustoz deb intervyu qilyapti. Hammasi bitta ssenaristni sepochkadan ketadimi? Matematik mantiq bilan fikrlanglar. Ular juda ko'pchilikda egallar, chunki ularda pul bor. Nimalarni ishonchiga kirdi korrupsionerlar, xalq chalg'itish bo'yicha. Mana gap qayerda. Domla yurib gapiring deyapti mana Gulbahor, Gulbahor emas. Vandiq Otaqulov. Mayli men unda men hozir nimani nimaga o'tkazib yuboray. Wi-Fi dan nimaga mana o'tkazdim. Qayerga yuray do'stim? Dal shu yuraymi? Tushunali. Mana yuraman. Lekin ijtimoiy aktiv bo'linglar. Ijtimoiy sotsial sohada aktiv bo'linglar, ya'ni ijtimoiy talablarni larda endi endi o'shani nima qilish kerak? O'shani nima qilish kerak? Talab qilish kerak kerakli adreslarda. O'sha millionlarda o'qitishdi Toshqulovdan, mana innovatsiya vaziridan mana shu turkiylik tilni paydo bo'lishi va shunga o'xshagan loyihalarni aniq reja bo'yicha ishlashimiz kerak. Keyin o'sha Facebookda yoki boshqa ijtimoiy tarmoqlarda muzokaraga darajasiga olib chiqish kerak. Muzokara darajasiga. Mana Toshkent olib chiqdi-ku. Shunga o'xshab olib chiqish kerak, tushunarlimi? Tanqidiy fikrlar ko'proq bo'lishi kerak. Meni tanqid qilsin o'sha mutaxassislar, haligi paypoq, kalta paypoq ekspertlari, uzun paypoq ekspertlari tanqid qilsin qo'lidan kelsa. Men bundan faqat xursand bo'laman, chunki balki menda ham xato bordir. Men nima deya olmayman. Faqat hozir meni fikrlarimni hech kim inkor qilishni asoslay olmayapti. Asoslarga yo'q, demak to'g'ri fikr. Sizlar ham o'ylab ko'ringlar. Bir yilda Rossiya, 5 yilda G'arbiy Yevropa darajasiga chiqamiz. Keyin o'tib ham ketamiz. Endi unga ba'zilar ishonmaydi. Qanaqasiga o'tib ketamiz? Chunki biz potensialimiz shunaqa. Bizning bolalarimiz ham jismonan kuchli, aqlan ham kuchli. O'rtacha yosh juda ham yaxshi. Yevropaga o'xshab qarib chirigan yo'q. Biz ana yaponlarga o'xshagan nimjon emasmiz, yo xitoylarga o'xshagan. Tushunarlimi? Biz mana shu bugungi dunyo sivilizatsiyasi, inson sivilizatsiyasi, hozir mana shu sivilizatsiyaning asoschilari oldingilarini bilmayman. Hozirgi mavjud sivilizatsiyaning asoschilari turkiylar, ya'ni bizning bobolarimiz. Tamom vasalom.
Bunu her joyda olib chiqishimiz kerak. Bolalaringni o'sha darsxonasiga qo'yib qo'yinglar, Amir Temurni biz millatlarning eng ulug'imiz deganini olib o'qi shuni deng. Ana shuni o'qigan odam hech qachon qullikka rozi bo'lmaydi. Mana gap qayerda. Maktablardan boshlash kerak. Maktabda o'qituvchilar bolalarni qul qilishdan boshlaydi. Tushunarlimi? Ota-onalar kattalar deydi, dindorlar qo'rq. Hamma narsani endi sekin o'zgartirishimiz kerak endi sal. Tushunarlimi? Yo'nalishga. Lekin uni Facebooklarda so'kinayotgan dindorlarni akkauntidan so'kinayotganlarni nima qilishmaydi? Hech kim olib chiqmaydi. O'sha dindorlar o'zi ham yoki bo'lmasam korrupsionerlar bugungi hozir xalqni qul ahvoliga keltirib qo'ygan dunyoni qullik va prostitutkalik rastasiga to'ldirib tashlagan xalqni shu ahvolga tushgan korrupsionerlar birov gapirmaydi. O'sha diniy elita ham ko'rdilarmi gap qayerda? Bularni sizlar olib chiqishlar kerak, ya'ni asoslar olib chiqishlar kerak. So'kinish, haqoratlash, sen unday menmi de, sen yomon men yaxshi emas, ilmiy asoslash kerak, neutral pozitsiyadan turib. Xuddi matematikada siz son katta kamchiqi bilan ishi yo'q-u, kim ishi bor? Xoroz urushtiruvchilar ishi bor, qaysi xoroz yengish haqida. Sportda qaysi sport yoki futbolda qaysi komanda yutishi muhim. Unda haqiqat yoki yolg'on degan narsa bo'lmaydi mana. Ilmda, fikrda tahlilda haqiqat va haq va yolg'on bo'ladi. Haq tomonini topish uchun harakat qilinadi. Hozirgi axborot mafiyasi nima qiladi? Umuman dunyoda yolg'onni ikkiga bo'lib qo'yadi. Ikkovini bir-biriga qarama-qarshi qo'yadi. Odamlar ikkita yolg'onni tomonga bo'linadi, huquq ro'z urushtirganda nima Otajonov, Jahongir Otajonov prezident bo'lsa, yo'q, Allaqulov bo'lish kerak. Yo'q, nima Qodirov yo'q, nima, oti nima? Rasul Kusherbayev. Bular hammasi yolg'on aslida. Haq narsani haq yo'lda hech kim izlamaydi. Yolg'onlarni bo'linib, shu bo'lingan yolg'onni yo u tomonida yo bu tomonida bo'ladi. Mana gap qayerda. Bu mavjud nima? Amaliyotda ishlayotgan bu sinalgan usul. Ya'ni yolg'onni ikkiga bo'lib turib odamlar o'sha yolg'onni ikki tomonda bo'linaveradi. Haqiqatda hech kim hattoki o'ylab ham ko'rmaydi. Mana gap qayerda. Uning uchun tabiat mantiqidan ajralmaslik kerak. Chunki hattoki ilmiy paradigma ham yolg'onga asoslangan, ayniqsa gumanitar sohalarda, tarixda, filologiya, tilshunoslik, iqtisodiyot. Men aytdim-ku, buzilgan tarozini bildirmaslik uchun. Hech qanaqa ishlab chiqarish samaradorligi degan gap yo'q. Odamlar hech qachon 10 barobar, 50 barobar, 40 barobar farq qilish kerak emas hayotda. Agar bularda juda ham kuchli avtomatizatsiya texnologiya bo'lsa ham, unaqa emas, bir xil hamma narsa. Mana ko'rdilaymi? O'sha shaytonning malaylari, o'sha iqtisodchilari. Ya'ni o'zlari tushunmasdan qilgani yoki tushunib turib qilgani u ikkinchi darajali masala. Gap nimani amalga oshiryapti, tushunarlimi? Endi ular 90% yo'q, nimasiz, ilmsiz odamlar bir chiqadi, ayniqsa avtokratik mamlakatlar, universitetlar bitirganlar. Hatto undan ham battar. Uch ko'prik tuman 41-chi maktabda o'tgan yili birinchi bitta dona bola oliy ta'limga o'qishga kiribdi maktab bo'yicha. Endi men aytayapmanki, bu noto'g'ri bu test bo'yicha imtihon qilish, chunki u juda ham qiyin, u birinchidan fikrlaydigan odamlarni o'qishga kirishini ta'minlamaydi. Fikrlaydigan odamlar sonlarni, ma'lumotlarni yodlamaydi. Tarixda nechta odam o'lgan yoki nechta. U o'zgaradi, u yolg'on. Masalan, 120-ta qo'shildi-ku o'tgan yil. Qaysi to'g'ri endi? Yoki bo'lmasa qayerdan qaysi kim nima bo'lgan? Imperator bo'lgan. Nima qiziqi bor? O'zi yolg'on bo'lsa bu tarix. Son va formulalarni yodlashga to'g'ri keladi. Kerak emas, fikrlaydigan odamlar kerak bizga. O'shaning uchun gastrobaytirlarning ichidan haqiqiy olimlar chiqadi. Bu yolg'on akademiklar, yolg'on men iqtisod fanlari doktor professorman deb turib, haligi balkonni PR qiladiganlar. Shu darajaga tushib ketdi biz olimlar hatto, olimalar. Chunki ular yolg'on olimalar. O'shaning uchun u bittasi kirgan, demak o'sha yo taxminan kirib qolgan, o'sha omadi yurishib qolgan yo yodlovchi o'sha. Yodlovchi degani bu aqlli degani emas. Assalomu alaykum. Amerikani turkiylar birlashish haqida fikringiz qaysi holatda ko'rish mumkin?
buni asoslab bering. Nima? Islomiy Amerikan turkiylarini birlashish haqida fikrini. A, Amerika turkiylarni birlashtirishmi? Chunki bu mavjud holat. Masalan, Amerika lideri, liderlikda Xitoyga boy beryapti. Boy berishni xohlamaydi. Uni orqaga suryapti. İloji yo'q. Uni potensiali Xitoyning potensiali nimada? Xalqi ko'p. Xalq ishchan, arzonga ishlaydi. Amerikaliklar arzonga unaqa arzonga ishlamaydi. Keyin texnologiyani ular ham ko'chirishyapti. Butun texnologiyani deyarli ko'chirib bo'ldi. Yana nima? Butun infrastrukturalarni qo'ydi. O'sha bir yagona yo'l, o'sha eski ipak yo'lini tiklayapti. Suv, ham suv yo'lini, ham nima yo'lini. Uni to'sishga harakat qilyapti. Ukrainada urush qilib, o'sha port qilmoqchi bo'lgan joyida yoki Arabistonga, Afrikaga qilgan investitsiyalarni, infrastrukturaga qilingan investitsiyalarni yo'qot. O'shan qilgan mana Markaziy Osiyoni yutib olishini bilib turibdi. Yutib olsa, Markaziy Osiyo yutib olsa, keyin Xitoyni umuman yeta olmaydi. Xitoy keyin uji ovozi chiqib qoladi birdaniga. Hozir kamtar, faqat pul bilan yordam berib, iqtisodiy ekspansiya bo'lyapti. Harbiy emas, harbiy siyosiy emas. Keyin harbiy siyosiyga o'tadi bu narsa. Ochiqdan-ochiq keyin bu bizda ham yerimiz bu Qozog'istonlar, mana Markaziy Osiyo aslida bizning yerimiz deydi. Misol uchun yoki Rossiyaning mana qismi aslida Xitoyning yeri deydi. Misol uchun da, o shart emas uni birov ishonmasligi. Kuch ishontiradi. Mana gap qayerda. Siz ovozingizni chiqarib ko'ringchi, mana nima qila olamiz. Ular iloji boricha bunaqaga olib kelmaydi. U hamma liderlarni sotib oladi, hamma teshiklariga pul tiqadi. Keyin egallagandan keyin endi xalqni ishonchini xohlash kerak. Ular har kuni bittadan otadi. Pek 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 etib mana gap qo'yadilar. Uni mexanizm va instrumentlari turli, lekin natijasi sabab va oqibati bir. Hamma lider bo'lish xohlaydi. Hozir yangi lider sharqqa o'tyapti, yana demak, Xitoy. Xitoyda ideya bor eng muhimi. G'oyasi bor mamlakat u imperiya. Masalan, Amerikaniki bu demokratiya bo'lsa, nimaniki Xitoydiki da ham shunaqa g'oya bor. U kommunistik g'oya. Kommunistik g'oya orqali birlashgan, pul orqali birlashgan mamlakat. Agar pulning g'oyasi faqat moddiylik bo'lsa, u boshqalarga qul bo'ladi. Chunki puli ko'p odam sotib olaveradi-da davlatlar, tushunarlimi gap qayerda? Ya'ni pul asosiy g'oya emas. Pul bu instrument xolos. Dunyoni boshqarayotganlar pulga umuman qiziqmaydi. Pulni nima uchun unda egallagan pechatni stanokni va dollarni meravoy valyuta qilgan ikkita urush qilib turib. Sababi o'sha 1944-yilda Bretton Woods soglashiyasi. Undan keyin oltin to'rimizni ham olib tushadi 73-yilda o'sha arablar bilan soglashiya qilib, Saudiyalar bilan neft faqat dollarga sotasan degandan keyin hech kim kechalmaydigan, oldin o'sha boshqalar voz kechalmaydigan instrument va mexanizmlar ishga solgandan keyin, yo'q endi biz oltin bilan ta'minlamaymiz deydi. Dod desa ham, voy desa ham, bab neftni dollarga oladi, dollar yana ishlayveradi. Uni bilishadi. Ya'ni o'shanga sharoitlar hosil bo'lgandan keyin o'sha loyiha ishga tushadi. Ya'ni Xitoy hozir iqtisodiy ekspansiya faqat ertaga ya'ni g'arb liderligiga nisbatan o'zini hech bo'lmasa teng ko'rgandan keyin harbiy boshqa tomondan qo'rqmaydi. Chunki agar urushadigan bo'lsa, g'arb misol uchun 100 million yo'qotsa bu tamom degani g'arbni nimasiga. Ular 100 million yo'qotsa ham hech narsa o'zgarmaydi. 10% ham bo'lmaydi hatto. Mana gap qayerda? O'shaning uchun harbiy va iqtisodiy potensiali teng va o'tib ketgan, lekin moddiy resurslarni ishlab chiqarish bo'yicha allaqachon Xitoy o'tib ketgan, allaqachon. Hozir bular finansiy puzir hisobiga, misol uchun kreditlash, aksiyalar, harbiy nimalarga, mana yordam pullari, katta-katta pullar ishlamaganlarga pul berish, shuni hisobiga VVP'si, ya'ni yalpi ichki mahsulotni nimasi yuqorida Xitoydan oldinda turibdi. Lekin real mahsulot, real xizmat va real, ayniqsa real mahsulotlar ishlab chiqarish Xitoy allaqachon o'tib ketgan, bir necha yillar oldin. Tushunarlimi? Endi ularga yeta olmaydi. Mana gap qayerda. Lekin Xitoy o'ylamanglar, bular tinch yo'l bilan yordam qilib, kredit berib, masalan, tunnellar qazib, biz nima bo'lyapti, shunaqa bo'ladi. Lekin ertaga buning ovozi birdaniga o'zgaradi. Ertaga unga qarshi turadigan kuch g'arb, ularga teng yo'q, undan past bo'lgan kuni yo'q, u retorikalar o'zgaradi. Biz dunyoning markazimiz deydi, hali ham dunyoning markazi deydi.
Podnebesniy degan. U bizni bobolarimiz bu nomni olgan dunyoni. O'shancha qolgan davlatlar chet el degan. Chekka degani chet el degan. Biz markazimiz degan. Bu turkiylarning g'oyasi, turk tili o'sha. Chongwa. Ya'ni chong ch eng kattasi degan chong. Chong'iz bo'lib yuribsan bu deydi-yu. Chong degani o'rta barmoq, eng kattasi degani. Ya'ni u o'rta barmoq 5 ta barmoqning o'rtasi, markaziy degani. Markaziy shtat degani Chongwa degani. Ya'ni Xitoy degan so'zni o'z. Ya'ni Xitoyda davlatchilikni biz turkiylar qurgan. Va hokazo. Uni tili ham, iyrogliflari ham hammasi turkiy. Buni Lugoy Paypning asoslaydi. Endi qarang do'stlarim. Hattoki bizda mana Xorazm, Samarqand, Buxoro territoriyasida o'sha iyroglif ishlagan. Men sizlarga ko'rsataman bu kartani, dunyo kartasini, til kartasini, qadimiy kartalarini. Hali Xitoyda bo'lmaganda iyrogliflar mana shu Markaziy Osiyoda ishlagan. Juda ham qiziq bu narsa. Endi demak, Turkistonni birlashtirishga asosimiz ana shu matematik logika, pan turkizmni yo'qolishi, Ozarbayjonga Armanistonni qaytib berishi, Turkiyani o'shanga bemalol yordam berish Ozarbayjonga, Armanga Rossiyani yordam bermasligi o'zi Rossiya Armanistonga olib bergan Qorabog'ni. Isroilni yordam berish Ozarbayjonga, mana gap qayerda? Azana Nazarboyevni ketishi endi uje rivojlanmaslik formulasi tamomi sizlarni kuning bitti yo o'zgarasan yo boshqasini qo'y dedi. Nazarboyevni nimadan ketishi, Karimovni o'lishi, Karimov o'lganligi uchun o'zgarish bo'lmadi. O'zgarish bo'lish kerak bo'lguncha Karimov o'ldi qo'shnog'i ichida. Balkim hali ham tirikdir. Boshqa nimalar? Surishtiringlar juda ham ko'p bunga o'xshagan narsalar. Ya'ni Markaziy Osiyodagi turkiylarni, umuman turkiylarni Xitoyga qarshi qo'yish, o'zlari urushgandan ko'ra yoki o'zlari buferni zona kerak. Ularga buferni zona G'arbga, Yevropaga va G'arb sivilizatsiyasini yutib olmaslik uchun Xitoy. Mana gap qayerda. Ular esladi. Qadimda kim turkiy Xitoyliklar jilovlagan? Faqat turkiylar. Demak, yana turkiylar jilovlaydi. Hozir ham Xitoyliklar bilan Xitoyda sportsmenlar bilan o'zbek sportmenni qilsa o'zbeklar yutib tashlaydi liboy sohada. O'sha janglarda ham, kurashda ham, boksda ham, yana ham bizda unaqa sharoitlar yo'q. Qamboqonlar faqat sigir boqadi, mol boqadi yoki yer chopadi, dehqonchilik qiladi, katta bo'lib gastrobayter bo'ladi. Puli qonni to'ymaydi. Yozda jaziramada, qishda sovuqda nima qiladi? Kasal bo'lib, gripp bo'lib. Shunda ham shu qancha 6 million rekordlar chiqyapti. Ko'rdingizlarmi gap qayerda? Ya'ni bizning genimiz kuchli, biz boshqaruvchi va dunyoni sivilizatsiyani asoschilarini avlodlarimiz. Bunga shubham yo'q do'stlarim. Ya'ni bu g'arb ham biladi bu narsani. Men kerak bo'lsa ingliz tilida yozib, bu maqolalarni olib chiqishim mumkin. Lekin men hozir eng fokus qilayotganim o'sha korrupsionerlarga yetib borsin. Bum-bum o'zlarini emas, o'sha avlodlarini ham nevara-chevaralarigacha ham xavf tug'dirayotgan. Falokat qilib boshlayotgan, tushunarlimi? Hech narsa yutqizmaydi. Pulingni olib kelib investitsiya qil O'zbekistonga. Tamom vassalom. I monopoliyadan kech. Nimadan? Vazifangdan kech, siyosatdan ket. Uje biz endi o'rda mitanchilik, nursuqchilik, klanchilik, Samarqand klani, Jizzax klani, Toshkent klani kerak emas bu 21-asrda rivojlanish formulasi. Bu hammasi rivojlanmaslik formulasi uchun ishlaydigan nimalar. Klanchilar, gulchilar, bulbulchilar hammasi rivojlanmaslik formulasi. Aql rivojlanmaslik, hamma emotsiya bo'lish kerak, yig'lash kerak i nimani niga birga yig'lash kerak, xor bo'lib, Alloh quluq bilan. Lekin yo'l ko'rsatmaslik kerak hech kim. Mana gap qayerda. Demak, Amerikani birlashtirishdan Amerika birlashishdan juda ham manfaatdor. O'shaning uchun juda ham iliq kutvordi Amerikani prezidenti Shavkat Mirziyoyev. Bunga e'tibor beringlarda. Hech qachon diktatorlarni, diktator bo'lajak diktatorlarni bunaqa iliq kutolmaydi. Amerika xalqi birpasda kim prezident bo'lishini qatnaysa, u diktator kutib olding deydi. Keyin mana oxirgisi 2002 yilmi qachon kelgan-ku? 2005 yildan keyin vobshe kelgan yo'q nima Karimov diktator bo'lib Anjonda o'tgandan qochib yurdi faqat. Amerikani bironta prezident qo'lini siqqa yo'q. Prezident Shavkat Miromonovichdan ular umidi bo'lganicha, g'arbda umidi bo'lganicha Turkistonni birlashtirishga umidi bo'lganligi uchun ular kutib oldi. Yaxshilab qabul qildi. Lekin unga korrupsioner, tupoy korrupsionerlar yo'l bermayapti. Yana o'sha islohotlarni davom ettirishga 2 yildan keyin uje to'sib qo'ydi yo'lini. Har xil kompromatlar bilan.
tushunalimmi? U hozir ajdani holatida prezident. Mana gap qayerda. U o'zlarini ham, xalqni ham boshini yeydi bu korrupsionerlar. Bu tupoy korrupsionerlar bilan. Любой yechim g'arb tomonidan bo'lsa ham, sharq tomonidan bo'lsa ham, ularning kuni bitgan. Ularda yagona yechim pullarni qaytarish kerak, monopoliyani yo'qotish kerak. Endi bilimlarni olib, pul nimasini ishlab chiqarishni kengaytirish kerak. Keyin mana hammani bepul bilim olishga yo'l berish kerak. Mana shu, boshqa yo'l yo'q. Turkiylikni ko'tarish kerak, forsizmdan kechishimiz kerak. Agar forsizmdan kechmaydigan bo'lsak, forsizm bu birlashtiruvchi emas, parchalovchi mafkura. Markaziy Osiyoni, ya'ni Turkistonni parchalaganlar yana birlashib ketmasin deb hamma joyda geografik anklavlar qilgan, spetsialni suv unga bog'liq bo'lsin, yo'l bunga bog'liq bo'lsin, tog' bunda bo'lsin. Shunaqa mayda chuda qilib tashlangan birinchidan. Eng kuchli o'sha Turkistonning poytaxti bo'lgan shaharlarni qisib qo'ygan O'zbekistonda ataylab. Aholisi zich, vodiyni ham nimani ham. Bu bilan chegaralanmagan, ertaga yana birlashib ketmasin deb turib, turkiylikni o'rniga forsizm mafkurasini qilgan. Ya'ni o'sha suniy forsistlar hamma narsadan tepada turib, turkiylar yovvoyi, turkiylar tarixi yo'q, tili yo'q deb nima Amir Temur bu kallakesar kallalardan piramida yasagan qilib. Mana gap qayerda. Ya'ni forsistlarga bergan eng ashaddiy forsistlarga turkiylarni emas. O'shaning uchun ba'zi tojik do'stlarim ham o'zlaricha juda ham chustvitilni. Men aytamanki, bu turkiylik emas, forsizlik, bu Turkistonni parchalash mafkurasi kelajakda hattoki Tojikistonni tojiklar uchun ham kulfat. Falokatli, chunki o'sha hozir yerini olishdi, ertaga qizlarni eksport qilishni boshladi. Mana ko'rasizlar. Endi o'shani tushunganlar tushunadi, tushunmaganlar men bilan hatto tortishmoqchi bo'lardi. Men dokazat qilib qo'yaman. Mana Jahongir degani, Jahongir mana nimani Amir Temur nevarasi Jahongir tojikcha, Giram tojikcha emas, forscha emas, Jahon ham forscha emas. Uni asoslab qo'ydim. Yakshanbachi, yakshanba, dushanba, seshanba, hammasini olib chiqib qo'ydim. Oylar ham hattoki o'sha Yevropada nima qilgan ham martdan boshlangan Malt markaz hammasini asoslab qo'ydim. Ya'ni g'arb hali ham o'sha mart birinchi oy ekanligini etimologiyasini chiqardim, lekin yolg'onda kamiga yanvarda olib qo'ygan. Chunki endi yashira olmaydi demoqchiman-ku. Ya'ni chala-chulpa o'zgartirishgan qo'lidan kelgancha odamlar tushunmaydi degan olimlar yo'q. Tem bo'lib olimlar chiqarmaymiz, tilshunoslikka olimlarni aralashtirmaymiz, tarixga olimlarni aralashtirmaymiz, ijtimoiy fanlarga olimlarni aralashtirmaymiz dedi. Menga o'xshaganlar kiryapti. O'shaning uchun men boshqa olimlarni ham haqiqiy real olimlarni jamiyatshunoslikka, ijtimoiy fanlar bo'yicha tadqiqot qilishga chaqiryapman. Haqiqiy olimlar bu fiziklar, ximiklar, biologlar, matematiklar. Qolganlar olim emas. Sizlar bilgan men iqtisod fanlar doktor professional olim emas, unaqa fan yo'q. Men tarixman, tarix fanlar doktor, unaqa fan yo'q. Qani, nima istoshing bilan ishlagansan? Manbalar bilan ishlaganmisan? Qaysi manbani olib kelasan? Yo'q. Hammasi yolg'on do'stlar. Ya'ni do'stlarim, sizlar o'sha tanishlaring bo'lsa, domlalaring bo'lsa, ustozlaring bo'lsa, bobolaring bo'lsa, o'sha ilmli odamlarni jamiyatshunoslikka, psixologiyaga, sotsiologiyaga, iqtisodiyotga, siyosatga jalb qilinglar. Naborot men aytadi, siz siyosatchi emassiz deydi. Albatta men siyosatchi, yaxshi ham siyosatchi emasman. Yaxshi ham 30 yil diktator nimasi ta'sirida men ham zombiga aylanmaganman. Men tabiat mantiqi bilan fikrlayman va u jamiyat tabiat mantiqiga bo'ysunadi. Buni hamma tan oladi. Uni asoslaganman, hattoki din ham tabiat mantiqiga bo'ysunadi. Tabiatda o'sha er-xotin voyaga yetganda birga yashash kerak, dinda ham o'sha narsa asoslanadi. Alohida bo'lmasligi kerak. Hozir demak, dinga qarshi o'sha korrupsionerlar ajratib tashladi. Bu uylanib turib bolalar ketyapti. Mana gap qayerda. Ya'ni siyosatchi bo'lmaganligim meni yo'qotishim emas, meni yutug'im. Siyosatda to'g'ri tahlil qila olaman. Boshqalarga o'xshab aldab 30 yil alda yurmayman, chalg'itib yurmayman, tushunarlimi? Mana gap qayerda. Naborot o'sha siyosatchilar, deputatlar meni ko'rishadi ko'pchilik. Men uni bilaman. Bir necha deputatlar ko'rishadi. Ular ko'rganiga men qutlayman naborot. O'shlar o'rganardi, fikr keladi, alternativ fikrlar, demak, noto'g'ri ekanda hamma narsa deydi, tushunarlimi? Qarsak bozlik, muhtaram bozlik,
xon keldi, sulton keldi, hammasi bu bizga oyog'imizga kishan ekanda deydi. Samarqand imoratlari rangli, rangi sirlari nimada? Osmon rangi do'stim. Ya'ni biz baland ekanligimiz. Tushunali. Shu bilan menimcha tugatsam kerak. Bor yo'q 19 ta juda ham oz. Repost qilinglar. Sizlardan iltimos, kim tarqatayotgan hammalarga rahmat, juda ham katta rahmat, juda ham yaxshi ishlayapsizlar. Kommentlar yozinglar, to'xtovsiz. O'zlaringda post qilib, repost qilib, o'shalarga ham komment yozinglar. Ya'ni savollar beringlar vazirga, deputatga, kerakli odamga, hokimga, prezidentga, o'sha Saida Shavkatovnaga, PR markaziga, Allamjonovga, boshqasiga, hammasiga chiqinglar, olimlar, tilshunoslarga boshqa ilojimiz yo'q do'stlarim. Faqat yagona to'g'ri yechim o'sha narsani surishimiz kerak endi. Surishimiz kerak. Mana gap qayerda. Etimologiya bo'yicha davom ettiramiz. Savollar beringlar. Mana savol bergansa etimologiyaga javob berdim. Etimologiya juda ham qiziqarli. Etimologiya orqali biz sivilizatsiyaning ketdi qayerdan kelib chiqqanini bilamiz. Odamlarning turmush tarzi, dunyoqarashini bilamiz. Mana harom halol tushunarli bo'ldi. Hatto dingacha bo'lgan, hatto qo'shir nimaligini tushuntirdim. Kindir nimaligini tushuntirdim, shir nimaligini tushuntirdim, sut nima, milk nimaligini tushuntirdim. Siyosat nimaligini tushuntirdim. Va hokazo. Sizlar savol berib, mendan javob olaveringlar do'stlarim. Xayr, salomat bo'linglar.